Familiyam Karimov. Shu uchun ham anavi sahnadagi Islom Karimov uzoq vaqt jim yurgan ekan. Toshkent 94 degan serial chiqdi. Men choy haqida deb o'yladim. Bizda O'zbekistonda nima ko'p, yosh bolalar ko'p. Вот sababini ham bilamiz. Va oilada 24 ta farzandmiz. Men dadam fantaziyasi yo'qroq. Bankomat bizda baribir ras biz O'zbekistondamizmi? Любой нәрсәне тикшерүп күрүш керек. Тепас ташмы юк? Орын хапты, нима кып, нима диде? Тролли чыгып, фильм алып йөкле аварсаң, а булады? Нима интрига да? Көрәбез хәзер. Ахырында һәмме беләр. 2 саат булды. Зорку, я яманмы? Мен беләмен, Ташкентта оқыганыз. Ха, мен Ташкент темир юл мөхәндисләре институты. Е? Оша. Сез кайерда? Мен оша оқыганмын. Нимагә оттып оқыдыз? Бездә мәктәптә җисман тәрбия оқытучысы мол доктор иде. Кайерда эшләмәслегез кирәклегене белгәнсез дә? Безгә юридистка сразу кирип, о, киләчәктә катта парахор буламан. Сценарий язганыгызча айлык төләсен. Француз гей булып чыгар икән. Чортта ролны үзем уйнап бирешем мөмкин әйтсә дә. Везгрим, демоксы коса төшеп кем пайтта kimdir qarab turadi da tushgandan keyin bilan vilkasi uchib, ну, kimdir qayerga kirib ketadi. Siz nimaga urush so'maymiz, o'zi? Qo'rqadi, наверное, odam. Bandamisizlar? Yo'q, qilib qoldim dingda. Nima chaqirasizlar bo'lmasa? Bandan chiqsa chiqadi deb to'g'ri. Sizlar bandan o'tsanglar, o'zbekcha tushunadimi YouTube-chilar? Bu sonimiz diskda chiqadi dingda. Rasul 24 anaqami? Nikmi endi? Yoshingiz 24 da bo'lganmi o'sha payt? O'zi aslida da. Radius 24 bilan nima aloqasi bor? Ну, za 3-ta raqamga pastroq aloqam yo'q. O'zi aslida qanday bo'lgan? Radius 24 dedim men. 21 radius. A, 21 mi? Da, 21 edi-la. Taxallus kerak bo'lgan sahnaga chiqish. Biz o'sha payt KVN o'ynardik. И taxallus ya g'aru paka yo'q, mana faqat nomer bor. Davay paka Rasul Karimov deganman. Фамилиям Каримов. Күшлі Каримов, күшлі фамилия. Усоз дайт болмайды дейшті. Кем болмасы, давай яшым айтаман дедім. Каримов болган үшін 24 деп ник қойган үшін. Да. Вай, біле. И үшін аман сахнадағы Ислам Каримов зауағы жим үрген екен. Ума көрімі үрген. Бізге қазыл қығамыз, типа, ойлада 24-ті фарзантымыз. Ман дадам фантазиясы еуроқ деп. Ман кенжесі ман. Чүнкі 24 қойган деп. И да, машина кем мухлисларны миясы қоп кеткен ди 24 болып, и шунақа қоп кетти 24. 24-нчи фарзанд. Да. Бүгін хулас чүнгәнләрдә бүгін бездә мехман Расул 24 ага Каримов. Ассаламу алейкум. Без Каримов дисек була. Инде мөмкин. Да, мөмкин. Мен алдыңгы бой кижоларын кисамыз леген. Йо, ошо пайта мөмкин болган, мен чи просто адамлар өзү нима шу. Саматын зор, а? Да, салла балла калла отутат. Да, да, да. Расул ага, якында мен сиздин сценарийиңиз менен өзүңүз ам рол ойнодуңуз. Ташкент 94 деген сериал чыкты. Мен чой хагыда деп ойлодум. 94 болган үчүн. Оо, фрикуллар болган. Жакшы чой эле. Ташкент 94 болсо 94-нчи жылгы вакыя дегенде маанадамы? Өзү негедир ракам коюш жакшы көрөр экенсиз. 24, 94. И тур принцип берди ушундайки 4 болуш керек берди. Өзү асылда бу Саломга оша келганда гоя болса сценарий жазылады и гоя көп изладык. Нима хакыда аламыз деп бир 10-тачы 20-тачы алып келерсиз болмайды. Шу пайт биз айтканымдай Салем social media бар. Қазақстанда олар ішлейді. Отта режиссер бар Алишер Утиф деген. Оша Сержан братан 532. Там бизнес по-казахски ләне алган. Бизнес по-казахски көрген. Да, хамма сериясын, хамманы чечсин көргөнмүн. И уну савтыры бар, Сергей Литовченко деген. Биз уларны сурадык, каны идея болсо бериңдер, бизге сериал керек деп. То есть, албатта пулли. И улар бир 5 идея таша берди, бизге шунусу жокту. 94-нчи жылы шу пул хакыда деп айттым идея. Жок, жок, унака болмаган, вот айтыппан. Просто вот болган актер, оматсыз актер, мына шунака криминал чайханада турганда криминал авторитет билан алмаштырып, ўша ролга кириб кетади. Шунақа бўлган. Биз олдик, энди ўзимизга ўгиришимиз керак. Интеграция. Да, ўзимизга тўғриладик, лекин ҳозирги пайтда кимдир пистолет билан отиб юрмайди, естественно. Одам кўрса ишонмайди, ҳатто. Масалан, айрим бизда новелла сериаллар бор. Ана Нозодаги мостагида тақ отиб кетяпти, шу жим-жит. Овоз йўқ, милиция йўқ. Лигор ҳам йўқ, вообще. Ман ҳозир чек тоттим кўди, дейсиз-да? Типа, и естественно, оно 90-нчи йил қилишга мажбур бўлдик.
keyin o'yladik 90-yilda nimadir voqea bo'lgan, shu bog'lash kerak, baribir esga tushdi, o'sha payt so'm kupondan so'mga o'zgargan, davay shuni banditlar tip o'g'irlab ketgan. Rostdan reallik yaqin, chunki pul qadrsizlanib qolgan o'sha payt qanchadir payt so'ma. Qadrlansib qolgan, естественно, вот и давайте shu 90-yillarda qilib ko'ramiz dedik. Mana shunaqa o'zgartirdik, keyin yozildi. Men to'g'risi o'ylaganim slow patsanan ta'siri deb o'ylaganman. Men ham chista shu u yaxshi kirgani uchun olingan. Men to'g'risi men hayron qolganim, qanaqa bilim uncha tez qildi buni? Tipo syomka masalasi bor, boshqa narsa, tipo slow patsana chiqqanda yaqinda bo'ldi. Ssenariysi slow patsanada oldin yozilgan. Juda ko'p bir men uni 1 yil yozganman, keyin bitta o'qib o'tirganmizdi, tak kamchiligi bor ekan. Qaytadan keyin yozganmiz. Qo'shib. Slow patsana chiqqan vaqt o'rganmizlar-ku. Da, bo'lgan. O'xshash narsalar forma bo'lgan. O'ta ideya tak oddiyroq, tam brigadada uchragan ko'p oddiy bola banditga aylanadi. I biz bildik, biz istoriya bari boshqa, no baribir bildik, ko'pchilik yozadi, slow patsanani olgansiz. Yozdingiz? Ha, kommentda ko'p yozadi, nima? Lekin istoriya vaqti har xil. Juda boshqa. Men to'g'risman, men slow patsanda o'ylandim, kim prosta men o'ylagan narsam shu, tipo, men buncha tez ulgurishmasdi bular. Chiqyapti, biroz qanchadir vaqtdan keyin siz anons qilsangiz, adashmasam men Twitterda ko'rdim yozganingizni. Ha, u ancha nima vaqt o'tdi, biz uje yoz bo'lgandan keyin orada shu aytdik, men bu Salem voqeasi bo'ldi. Salom Adelni chiqdi. Keyin tasdiqchilar qidirdik, shu investorlar ular ko'rgandan keyin sistemani ko'rdi, biz qanday ishimizni yuritamiz, pul, mana marketing o'rgatgan, qanaqa ssenariylaring bor deb. Keyin u bir 6 oycha syomka bo'ldi. I kutdik yana, bizni platformamiz juda yomon ishladi boshida, buluk berib tam registratsiya qilolmaysiz. Problema bo'ladi. Pul to'lab o'tmaydi. Da, pul to'lab o'tmaydi. I вот shuna qilib ancha vaqt o'tdi. 1 yildan keyin u qo'yildi. Syomka tugagandan keyin. Onlayn kinoteatr masalasida to'g'risi men juda qo'rqqan bo'lardim, agar qo'limda pul bo'lsa-da, onlayn kinoteatrga pul tikishga. Nimaga? Chunki biz shunaqa jamiyatda yashaymizki, odamlar plastikizni rasmga tushirayotgan vaqtini o'zida hozir pul ichib oladi mandan deb o'ylayotgan hozir. Shunday davrda yashaymiz, ya'ni ko'pchilik tushunmaydi-da, shu uni ko'rish uchun unga pul to'lash kerak, plastikizni nima terishingiz kerak, SMS kirishingiz kerak. I ne fakt, shu pul o'g'irlab ketadimi yo'qmi ular? Shunday, masalan bankka borsangiz, otaxonlar, onaxonlar o'tiribdi-da, kvitansiya ko'tarib, o'sha asrda lebo gazga svetga to'laydi. Da, navaralar va bolalar qatta deysiz. Ну, yosh kattalar emas. Oddiy odamlar, yosh bolalar ham o'tiradi hozir. Da, da. Ne, borib tushunaman, masalan, kreditda nimadir olmoqchi, yoki yopmoqchi, tam. Именно, mana shu onlayn to'lasa bo'ladigan narsaga bankka borib to'laydi. Ya, bankomatdan pul chiqarib sanab ham qo'yadi. Bu kstati, bankomatdan pul chiqarib sanab ham qo'yadi. Ne, o'zbek bankomatlarida shunday qilish kerak menimcha. Bilib bo'lmaydi. Hammasi 94-yilda katta bo'lgan odamlar qilgan-a u bankomat bizda baribir rost biz O'zbekistondamizmi? Bu narsani tekshirib ko'rish kerak. Tepasi toshmi yo'q, qormi? Bilib bo'lmaydi. Ichida odam o'tiribdimi yo'q bankomatda? Odam o'tiribdi. Rost tepdis i kartasidan pul ichildi. Ey, Turkmanistonga o'xshab bunday qilib bankomatga. Ko'ziga surtdi. Yetkizganiga shukr. Yetkizganiga shukr desam, esing chiqib ketdi. Yetkizganiga shukr istoriyasi bor-da. Biz podkast qilibdi, Ural chimildiqmi? O'shanda chimildiqqa bola kirganda boshqa bratanlar o'rgatganda unga Uralga aytib beryapti. Bak, короче, kirasan, shunaqa bo'ladi, palanch-palanch narsa bo'ladi. Shuna kirgan payting bu shu ayol kishini va jinsiy a'zosini ustiga qo'lingni qo'yasan-da, boshingga qo'yib, kiyimga qo'yib, yetkizganingga shukr, yetkizganingga shukr deysan degan. Deganda, yetkizganingga shukr, shundan keyin prikol qo'yib, yetkizganingga shukr. Ota cho'qingizda. Vay, ne? Я понял, да. Я просто хотел в эту тему, да, уйти. Ну, ko'rish kerak ekan. Qaysi birini? Qaysi birini? O'sha yetkizgani. Qancha ichish kerak mana shu o'sha. Yig o'sha domla agar aytsa, eslab yalmaydigan darajada bo'lish kerak. Bu temada o'sha men masalan pul tikishga juda o'ylangan bo'lardim. Balki boylar boshqacha fikrlar. Prosta to'g'ri o'ylayapsiz-da. Bizda boylarga o'xshab o'ylayapsiz-da. Sotib olish qiyin. Bu rinok bo'lgan, chunki piratskiy narsa juda ko'p. O'sha reski kirasmi, YouTube kami, tam Uzmovie bor. Uzmovie da. O'tta ko'rib
o'zimiz tarbiyalanyapti ekan-ku. Shuning uchun siz o'sha odamlarni nimadir sotib olish uchun как-то прям убедительный yaxshi narsa qilishingiz kerak-da, maksimalni. Да, o'sha komfortidan chiqib, o'sha borib kartasini raqamini olib, tirishuv uchun uni zastavil qilish kerak. Arzish kerak o'sha narsaga. Arzish kerak. Salonda eng udashni anaqasi shu maktab bo'ldi, to'g'rimi? Prosmotr bo'yichami yo qanday? Endi masalan, production jihatdan masalan, byudjet olib kelgan deymizmi, podpishik yig'gan o'zgarishi. Ну да, desa bo'ladi. Aktyorlarni yetishtirgan. Maktab rostdan ham sababi молодежный tema. Bizda O'zbekistonda nima ko'p yosh bolalar ko'p. Вот sababini ham bilamiz. Вот и shuning uchun ular aktiv juda ham yana, masalan, nimadir yoqsa kirib yozadi-da. Zo'r aka, yorvordingiz tam ili so'kadimi? YouTube'da o'shalar ko'radi-da ko'proq o'zi. Da, YouTube'da o'shalar ko'radi. Talabni ham o'shalar qiladi lekin. Вот. Lekin а вот Toshkent 94 bu baribir zrosla auditoriya. Uni ko'radi, ha deb. Nostalgiya-da bu. Da, u просто o'chiradi, kirib ketadi, hech narsa yozib o'tirmaydi. Lekin sotuv bo'yicha endi summasini ma'lumcha ayta olmayman, yo aytsa bo'ladimi? To'g'ring. Shoh bormi-kan deb o'yladim-da, vaqtida. Aytsangiz ham keyinchalik kesib tashlash uchun. Shoh ekan o'zini ham chaqirfadi. Nima qilib qo'yamiz? Tiltilatib qo'y, tiltilatib. Aytmoqchiman, oqlagan o'zi bu byudjet bu seriallarning bitta seriyasiga 40 ajratiladi. Polni вот o'sha production ichida, post production nima bo'lsa ham. Да, и того 10 та серияс 3 Группа. Ну, бу баробир кам ҳисобланади. Вообще кам? Вообще кам. Анча кам, анча кам. Одам 40 миллионга битта интервью олади. Сериал 90, у сериал то нечи минут у? Шунда? Орташа 25-30. Минут ҳам камда, шунинг учун? Да, сиз минут кўпайтирасиз, бюджет естественно ошади. Вот слово пасанади 100 000 доллар битта сериянинг нархи. O'tta production ham shunga yarasha bo'lganda, kiyimlar, anaqa grimyor hamma narsa professional. Biz nolishga haqqimiz yo'q ekanda, nimadir net bo'libdi. Biz shuning uchun vobshe kamda bitta seriya uchun. Yo, xafaga abitob bersa ham ketib qolsa kerak. Nechta odam ishlaydi? Ну вот, вот, o'ylavering, qanday qiyin ahvolda nima biz ishladik. Oqlat deganingiz 40 millionda oqlat. Qorin ochdi. Suv bor aka, suv. Nomgan chiqara olishmiz. И поэтому вот shunaqa. Bitta nom bersang aytaman deb javob. Lekin pulini oqlandi hozircha. Maktabdan to'y etmoqchiman, nima demoqchi edim, вот. Maktab 2.5 million, 3 million ko'rildi YouTube da seriyasi. Toshkentniki ham 800 mingmi bo'ldi. Lekin sotilishi bir xil. То есть платёж сотылыш деганыңызда салонга кирип көрүш. Кирип көрүш, да. Кирип көрүш демокчу. А бу вам Кинопоиск Apple TV-чи? А, вот вот Кинопоиск там яш көрүлөт экен. Улар энди бизге суммасын этмейди. Это улар конфиденциальный, но улар айтады, кайсы бир яш көрүлөт. Вот. Бу мисалан комплект сериал шуну сатып алатымы Кинопоиск? Улар ар кыл шарттары бар. Мисалан прокаттан кийин сатып алады, кайсыдыр арзан суммага. Или biz prokat beramiz, полный sotib oladi. И bir yil ichida xohlagan joyiga sotib aylantiradi. O'zlarini ish. То есть условиялар har xil. Sizlar shuni riskini olib ham нормальный сумма aytsanglar bo'lar ekan-da, ular to'g'rimi? Да, да, конечно, у нормально. Перепродажаны. Да, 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 да. Xuddi anaqada, masalan, anaqa shu Kalmar o'ynaydi, serialni olib qo'yib qo'yganda, keyin olib olib shu ko'rsatgan Netflix sotib olgan keyin. 20 million dollarganmi sotib olgan? Ha, birinchi olgan serialda. Serialda olib, qo'ying, Netflix olganda keyin uni milliardlarga aylantirib yubordi. Shunday o'zi katta ishlik. Birinchi даже вот siz ko'rsatasiz, chiqarishdan oldin men chiqarmadim, mana potensiali ular ko'radi baribir. И summani siz aytishingiz mumkin. То есть men chiqargandan keyin уже boshqacha summa bo'ladi deydi. Da. Pulni oqlagan bo'lsa zo'r. Hali to'xtab qolmasa kerak bu. Ketursa kerak yana sotib. Ha, nasib hali sotilsa kerak, ketyapti-ku mana. Menga Toshkent 94 da nima ko'rdim? Ana men 90-yil yashamayman-ku. Menga nostalgiya emas, tema qiziq ekan, pul tema qiziq ekan. Unaqa. Matritsani o'g'irlab ketgan, biroz ideya qiziqda, masalan, biz qandaydir men o'ylayman, qandaydir rejissyorlarning miyasiga unaqa ideya kelish uchun
open mindroq bo'lish kerak. Lekin senzurada yashaganda u pulni Markaziy bankning matritsasini o'g'irlab ketilishini aytishish. Shu aytgan paytda nimaga aytaman deb o'ylaysan. Yo'q, ssenariy qilish jarayonida ham iqtisodiy jamoalarni tushunish kerak bo'ladi. Ha, o'sha to'g'ri qilinganda anaqasi. Masalan, men birinchi ayb qidiraman deb kirdim o'zi. Xato topaman. O'zi baribir ssenariy yozayotgan paytingiz nimadir haqida o'ylab topdingiz. Polni nimasi o'sha pul deylik. Polni kirib o'rganishingiz kerak. Ertaga inflyatsiya nima, nimaga pushladi? Nimaga bo'lgan, qayerda bo'lgan, tam sizga notanish temami, research deydi-ku. Shunchun ham ko'p vaqt ketadi yozish uchun. Da, siz polni kim bilgandan keyin o'tirib uje yozasiz. Просто o'ylab topib bo'lmaydi bu yerda. Da, logikangiz qochadi. Chunki rosa sxema ham bor-da, masalan, matritsani olib qochish deylik, mayli, okey deb bo'ldi. Xo'p, pulni matritsasini olib qochgandan keyin nima qilasan keyin uni? Ha, qanaqa ishlatasan? Ha, masalan, pulni pechatlashing uchun uskuna kerak. Uskunada ham ajelnik ko'rsatilgan. Uskunang bo'lgan taqdirda ham pulni chiqargandan keyin ham u pulni O'zbekistonda nima qilasan? Chiqib chiqib keta olmaysan-ku, chetda so'm ishlamaydi, i uni dollarga almashtirish kerak, u ham bor-da. Dollarcha ham bor o'rtada. Hali yuvish sxemalari hali. Shunda endi olimday bo'lgan bilmayman, no biz logistika shunaqa logistika. Bittasi kelsa-da oldingiz, achiqcha bilan mersan tushib ketsa-da qo'lingiz bog'langan, boshingizdan qaldan shunday bo'lsa-da, ukam, hamma narsani ochib tashlabsan-u. Nima qilamiz endi bu yog'ini? Bo'ladik, u paytda endi u 90-yillar-ku. O'sha paytga spisat bo'ladi-da. Borzakovlar kirib ketish bilan sizlar ham chiqaryapsizlar. Kaklar. Poylab-poylab. Poylab-poylab chiqarganga o'xshaysizlar-da. Bo'lib qoldi shunday, rahmat shu borzakovlarga. Bunaqa aytaman deb o'ylamagandim. Foydasi tegmadi. Tema qiziq payt kirib ketib qoldi menga. Ha, hozir qarang, endi qiziq tomoni. 94-yilgi Toshkentdan, eski shahardan boshqa yana nima qolgan? Qayerda syomka? Syomkami? Asosan hamma joy visotkalar narsa bo'lib ketdi-ku, любой rayon narsa bo'lib ketdi. Okay, Chilonzorda xrushovkalar qolgandir qanaqadir. Biz o't ayrim lokatsiyalar o'sha Toshkentda bo'lgan visotkalar, keyin eski binoni ko'p ishlatganmiz, mana shu Aves dvorets avtostroytili. Kстати, biz ishlatgandan keyin juda ko'p kliplar ham chiqib ketdi. I chirchiqda olganmiz ko'pisini. Chirchiqda ko'p joylar. Chirchiqda juda u sezilarli bo'lib qolmaydimi Toshkentmaslik? Yo, arxitekturasi bir xil. Chirchiq deb ko'rsatmaganda, bir choyxonami, nimadirlar o'sha yerda. Ha, bek krup detal, krupni qilib mashina olib chiqib ketgan. Endi o'tta operator rejissyorlar bar biladi qanday ishlashdi. Lekin sovet kelma qolib ketgan edi, to'g'ri. Ko'p o'tdi. Nimada ham Yangiobod, Yangiobodda ham qolib ketgan. Yangiobod, ha, o'zi biz Yangiobodda ham olmoqchi edik, o'tta ola olmadik, afsus. O'tta ruxsatnoma olish kerak, u vayna obyekt ekan, bilmayman. Da. Yo'q, bir xil payt yopib qo'yiladi, bir oldinlar yopib qo'ygan ham deyshadi. Hozir turbaza ochgandan keyin ochib qo'yibdi. Yo, xo'p, Yangiobod aholi naselyonniy punkti. Vroje hamma shu narsa syomka qo'yuradi-ku. Hozir yaqindan bo'ldi. Biz ham prosta borib aylanib kelganmiz-ku, bemalol. Biz ham ochilgandan keyin bordik-da. Biz ham borganimizda o'sha shaharchasiga kiruvdik. Nar tepada turbazasi hali ishlamayapti deb kirgizma o'zi. Ha, o'tkizmagan u yo'q. Undan keyin turbazani ham ochdi. Shaharchasini o'zi ham bo'ladi-da bularga. Ko'p rekvizitlar shu yerda olganmiz Yangioboddan. Yangiobod bozormi? Ha, biz anaqa aytay, Angrendagi Yangioboddan tanishmiz. Sorry. Ikki xil narsa aytamiz. Siz shuncha aytasizmi? Eski. Da, o'tgan ham borsak bo'lardi. U nimagadir, naverno, shu byudjet taraflama production yaqinroq joy tanlagan. Ha. Shuncha narsani ko'chirib olib. Yangiobod bozor bor-ku? Ha, odamni. Yerda ruxsatnoma kerak ham shunga. Ha, o'tgan ruxsatnoma kerak. Prem xat yozib hokimiyatga, keyin MVDga. Как-то война бек. Biz endi sahnalarimiz bor edi. Bozorda olinadiganmi? Ha, ekshin. Bozorda buzishga borgan. Buzadigan joylar. Shuning uchun biz keyin qarasak byudjet yo'q, shart ssenariyni sal o'zgartirib, ana qahramonni joyida fikr keladi-da. To'xtat, pulimiz yo'q shayda. Ha. Bozorda buzish kerakmi edi ssenariy bo'yicha borib? Ha, prem takoy qurib, ular bozor buzish kerak edi, tam odamlar urush kerak edi. Etib qahramon baribir dobri ko'tdi. To'xtanglar deb xayollarga fikr kelib, короче, tegmaymiz deb. Anaqasini sotib olgan. Ha, skladka, mana shunaqa. Shunaqa joy bordi serialda. Ko'rmaysizlar-da, Neft emaslar uni. Men birinchi seriyasini bir ko'rdim. Men ikkita seriyasini ko'rdim hozircha. Birinchi seriyadan bordi, anu Volgaga o'tirib ketadi-ku. Takoy eski shaharlar, kadrlar, pod muzika bor edi. Mana afsus, u joylarni qayta ololmadik, arxiv kadrlar topa olmadik. Lekin muzika zo'r tanlangan ekan, lekin
Muzika o'tirib dolana turadi. Muzikani ham taqa eski anaqa muzika. Da. Yubo odamga nostalgik his beradi-da anaqa. Ya muzika qo'shadi bari kinoda. Biz uni endi Slow pasanada ko'rdik uni lekin. Bez montaj, da, Slow pasanada prem muzika nima qo'rgan. Mashhur qo'rgan. Bu serialda ham shunaqa. Bu serialda muzika zo'r ishlatilgan. Takoy vibe bergan zo'r. Menga o'xshab muzika ishlatilgani vasho yoqdi. Ya. Muzikanalarni ham sotib oldik, kстати, ofitsialni. Gapim, men so'ramoqchi bo'lib turdim. Qo'yib yormadik olib. Biroz o'zormadik. Da. U o'sha dolana ismlari kim edi? Esimdan chiqib ketdi. Muhriddin Xoliq? Yo'q. Yur muhabbatni ham aytganlar. Nuriddin Haydarov. Nuriddin Haydarov. Sog' bo'ling. Bolalari tirik ekan. O'shalar Ajakbek Haydarov. Ziyodi to'yga ham kelgan. U fakir emas. Shartnoma qilib, hammasidan ruxsat olib ishlatganmiz lekin. Shunda hozir yozgan ssenariylaringiz hammasida komissiyaga ruh bo'ladimi yozganingizda? Endi bundan darsh yozsangiz ham siz yozgan bo'lsangiz agar. Yo'q, shart emas. Chunki bunda bor-da, yavmi. Da, bu yerda baribir ishlatdik, u kriminal, komediya, drama janrida. Hozir men kengisini yozyapman, bu sportivniy drama, o'ta komediya yo'q. O'ta prosta voqea nima haqida aytaymi? Shart emas. Spoiler bo'lavermasin. Voqea nima haqidaligini ayting, nima uchun ko'rish kerakligini deyman. Xolos, o'ta istoriya bir yosh talantli futbolist haqida. Mana uni chet el klublari sotib olmoqchi va tizzadan travma oladi. Operatsiya qilishga klubda pul yo'q. Уже men yig'lashni boshlayman shu joyda. Да, bilsalaringiz, ano futbolistlarda tizzadan krestobrazniy svyazka ko'pchilikda jarohat. Shunaqa. Uni operatsiyasi qimmat, там chet elda и bir 50 ming, 60 ming dollar kerak и 6 oy vaqt. И pul yo'q, nima qilish kerak? Hamma umidlar uzilgan. И акасы телеканалда ишлер экан, спортивныйда, типа, и айтады, давай, короче, келешу ойынлардан шуланамыз. Договорный матч, дейдіку. Қызық, қызық. Танисан, дейді. Уже қызық. И вот, шунақа история. Бошланады. Да. Қызық, көр. ПФЛ-дан үйгіріп келешмейді ма? Қазір алын әпті ма? ПФЛ-дан қамкөрлікті қылеміз, дейді. Келеш қылеміз, дейді. Озы, мақсат шу, чүнкі бұ қатты бюджет талап қылады. Стадионла керек, сілеге. Стадионла керек, футболистада, раздевалка, форма, кен клубларыны, логотипін ішіләш, хақықы бар. Айыр сілеге хақи спортсменлер керек ола деген болса, бұнет көрге бұрыйлап, ары бош улан футболистлар. Улар хардан бош, а? Біз футболистлар хамасы бош дегені бол. Улар стадионда екен, газон тоғырда керек. Уйгар сілі. Кечірек. Қатты стадионы бор, леген бұн бұш, да? Да, вот, и тест-шут яқында олма, тест-шут дегені бір айтып өттім, яна айтып өттім, шу эпизод олынады, үшті режиссерге берілады. И текшіріп олады. Үшті режиссер оп көрады, қайсы бірін яқшы болса, үшті режиссер таланады. Қайсы бірі яқшы болса, шу таланады. ПФЛ дайын ебешісілі? По-моему, да. Газизляция қылыш үшін все-таки. Біз ПФЛ мен гаплаштым, кейін юрист білен гаплаштым, машынақа договорный маш білен шуғыланген юрист оборген. Қалгеші қамалген еғу дейді. Қамаш қиын, но дисквалификация болар екен, нема. А вот гаплашқан одам қамалар екен. Ойыншын өзі қамалмейді. Ойыншыны футболдан жетлеттілады. Да, жетлеттілады. Йо абади, йо вақтинчалик. Локомотивда қамалдан футболист қойды бірдәніге. Кен көп шетел серияларда, машһур серияларда хамасы бірінші пилотный серия деп жазып қойды. Бізде немедір еш пилотный серия көрмедім да мен. Вот пилотный серия нема дегені, сіз бітті серияны жазып алып бересіз. А бұл маблах, естественно, деньги, и ойлаң олар жақмады десеше. Все, шунча пулис кетті да. Типа davomiga nimamizlar типа xohlayapsizlarmi davomi deganda qilinarsa u katta chet o'sha kompaniyalar mana shu HBO там Warner Brothers Paramountmi kim bo'lsa ham ularga ideyani aytasiz masalan hozir mendaqa o deydi давай pilotni versiyani ko'raylik deydi и ko'radi уже rejissyor ishini syujet и keyin ularga yoqsa mana pul deydi qolganini ol deydida anochi rejissyorskiy versiya deydiku Man kinolar bitta man ko'rgan kino emas, boshqacha versiya deydi. Xuddi o'sha kinoni qanaqadir yoki konsovkasi boshqacha bo'lgan bo'ladi. Bizga kesilmagan.
kesilmagan bo'ladi-da. Bizada yo'q. Yo'q, ham syujet oxirida qanaqadir o'zgarib ketgan joylar bo'ladi-da. Har xil versiya. Bizada qilmaydi, chet elda qiladi-da rejissyorskiy versiya. U kinoni rivojlangan bo'lish kerak. Davomini chiqarish uchun shunaqa. Rejissyor davomini chiqarish oxirini har xil versiyada qilib qo'ysa kerak. Ha. Unaqa ko'p masalan o'sha vot ko'rgan Zack Snyderlar shunday qiladi, ko'pchilik rejissyorskiy versiya. O'zining mashhur shu Zack Snyder shu 5 soatlikni chiqaruvdi. Shunda juda katta bo'lgan. Biz kinoda ham rejissyorskiy versiya epizod bor. O'sha TTda bitta joyda biz qishloqqa ko'l qidirgani boramiz. Ikki qiz ko'ramiz. Mani qahramonim bu cho'tki narsa ekan-ku deydi-da, adashmasam. U keyin indamay ketadi. Rejissyorskiy versiya уже biz qoldirdik. Qiz prosta ha deb yuguradi. Tushunarsiz, bu atsilka bo'lgan bitta mashhur rejissyorimizga. Zulfiqor Musoqovga uni qahramonlari ayrimda to'satdi deb yugurib ketgan. Vot shuni qoldirdi ular. Tipa mana shunaqa desa bo'ladi. O'tta syujetga ta'sir yo'q bu narsani. Просто rejissyor Adilni mana shuni ham oldi. Davay men shuni olmoqchiman deb. Men sezmayman lekin uni. Zulfiqor Musoqov hamma kinosini ko'rgan bo'lsam. Yo'q, shunaqa novdada ham masalan tur baqirib qoladi-yu qizlar. Anaqada bor, masalan, osmondagi bolalarda mi? Osmondagi bolalarda. Turib-turib, "Ha" deb yuguradi, mana shunaqa. Katta, ko'pchilik qahramonlarida bor-bor ko'rsangiz, uchraydi. Zulfiqor Musoqov o'zi obrazlari ham juda qiziq. Nimaga fantastika olmaysizlar? Fantastika mı? Prosta pul bo'lmagan uchunmi yo? 40 million deyapti bitta seriyaga. Masalan, Abdullajon olingan-ku, qachon qolaman? Qarang. O'sha paytda shunaqa. Bu pulga bu kino olganning o'zi fantastika. Eshyapsizmi? Buni любой kinosiga, masalan, komediya bo'lsa, fantastika komediya deyish mumkin. Fantastika komediya qo'shib olar. Любой kino janriga fantastika so'zini qo'shib chiqarsa bo'ladi. Javobingiz oson bo'lar ekan. Fantastika o'z g'oyalar bor. Bizda grafika ishlatish kerak. Polibomu i shuning uchun grafika u mablag'da u minuta yaxshigina pul shuning uchun i Abdullajon deyapsizmi bizda moshin bor eslash moshin Abdullajonni boshida Steven aka Spielberg deb boshlaydi-yu Steven Spielbergga qo'yib bergan ekan ha o'sha odam Anzur Xon sizga anaqa boshlab kino olgan desa Steven Spielberg ko'rib choz aytadi tipo russasini ko'rdimi kastrul shu deydi o'char jism emas-ku kastrulku nimadir-ku degan tipo kulib qo'ygan ekan Steven Spielberg anaqa Да, вот графики, конечно, уча пайт. Бир тенгелмаган экан да, короче. Олдан келгенче. Бу пайт учун менимче нормал тарвузду көрүп, азыр билмадым, жаштыгымда көрүп тарвузду канак кылып келген деп хайран болар. Да, у пайт ишонарли болган да. У пайт ишонарли болган. Эски пайт чыккан пайт масалан. Темир хатын ам, ям фантастика мындай карасыз, ишонганбыз, көргөнбүз. Сегинатрды мен көрөрдүм. Сегинатр, ну да. Биринчиси, вообще сегинатр жакшы чыккан экен. Да. Улуубек Кадиров вообще ойноп койган. Ulug'bek Qodirov kinodan ketdi, kino ham tugadi, lekin hamma kinoda shu chiqardi. Tak, qarang. Rostadam. Yo'q, xo'p, men Ulug'bek shunishchi. Ha, hozir ham qarasam, hozir ham qo'rqadi odam. Ulug'bek shunishga hozir qarasam, takoy deyman-da. Но birinchi marta ko'rgan paytlarim qaltirab qolardim-da. Вообще o'ylab ko'rsam ko'ra. Strashniy bo'lgan u paytda hamma. Siz nega urishmaymiz biz? Kino industriya. Ну, o'key, mayli, u qo'rqadi, наверное, odam. U davrda To'g'ri. O'zida. Ne, aslida. Yo, u davrda mayli, qanaqadir zapret qo'lgan deb eshitdim. Ruhi beshini urishga o'xshagan narsalardan keyin. Yo'q, hozir yo'q shekilli. Eshitmadim. O'zi ujizda janr dunyoda kassa hisoblanadi eng. Reytingi past qilinsa ham, no, da, komediya, vot ujiz. Bizda ujiz bilmadim, может, ololmaydimi или o'sha men aytganday kula oradimi deb ko'ryapman. Da, baribir ujiz boshqacha janr-ku. Uni olib bilish kerak. Rejissyor hozir, как сказать, o'zini podxodi bo'lish kerak. Shkola yo'qdir, ha? Shkola ham yo'qdir. Masalan, ba'zilar balki o'zbekchilik, ma'naviyat, bunaqa narsa aralashtirib, bu narsaga nima deydi? Aralashgisi kelmas bunaqa temalarga-da. Lekin unaqa fikrlamaydigan rejissyorlar ham ko'p-ku. To'g'ri, normal progressivni rejissyorlar ko'p-ku. Men bu joyda bizni anaqalarimizga qo'shilaman. Ular yuksak ma'naviyati bilan o'zishdek musor janridagi kino olishga qaror qilgan. Men o'sha janrini eng главный hateraman. Bizda aslida vot rejissyor deymiz, lekin qanaqadir tanqislik bor rejissyor bozorida. Tushuntiraman nimaga uchun. Vot biz rejissyor qidiramiz. Har kuni, har safar, har soniya kerak, har xil.
Lekin o'sha yana tanishlarga tushamiz. Bir-ikkitasi bor. Yo, ular uski demoqchisiz-da, kruk. Da. Qimmat или uni ishini ko'rasiz rejissyorni. Ну, oddiy klassik olinganda, menja rejissyorda kuchli emasman. Но baribir ko'rasiz-ku, вот bir xil и o'ylaysiz, hozir men bunga вот komediya beraman или janr drama ololadimi, yo'qmi? Nimaga именно bu janrga bu rejissyor tanlashim kerak yoki nimada, to'g'rimi? Spetsifikasi yo'q. Da, o'zi qiyinda olish, вот masalan, komediyani qiyin olish juda ham. O'sha aytgandek, ужас, masalan, yozdingiz, davay olish kerak. Ужас olinmagan, qatdan bilasiz, ola oladimi, yo'qmi? Bu risk, tushunyapsizmi? Komediya ham yomon, ha? Chunki sahnada bo'lsa, odam tekshirib ko'rsangiz bo'ladi, birma test qilib kulami yo'qmi, masalan, hozirda u kinoda kulami yo'qmi, masalan, yedimi, kadrda qanday ko'rinadi? Da, komediya ras olyapsizmi? Tempo bo'lish kerak. Chunki komediya bo'lish uchun siz uni risk joyida urishingiz kerak, masalan, epizodingiz вот 1 minut bo'lsa, siz 1 minutda 5 marta kuldirishingiz kerak. Bu shunaqa qoida. Bilmadim, qilq qilasizmi, nimadir tushirib yuborasizmi, yoki gapdami? Shunda komediya. Akada cho'zdingiz, вот 1 minut o'tdi, уже зритель unutadi, nima deyildi. A, cho'z drama eta deb. Hozir ham komediyada menimcha именно film olish nuqtai nazaridan ssenariyda ham muammo bo'lsa kerak deb o'ylayman. Men bilaman, masalan, ssenariy yozasiz-ku, mana joyda kosa qo'ldan tushib ketdi deysa, tasavvur qilasiz, zo'r kulgulikda sizga. Но у режиссёрмне у хитта коса қолдан тушиб кетди, иш тоба дейди-да. Is tushuntirib bera olmaysiz nimasi bu yerda kulgili bo'lishini, to bu narsani qilib ko'rsatmaguncha. Vot, vot, dotda yozasiz, kosa tushayotgan paytda kimdir qarab turadi-da, tushgandan keyin bilan vilkasi uchib, ну, kimdir qayerga kirib ketadi. Vot, o'sha tasavvuringiz prem har bir qadamini yozib, rejissyor o'shandan oladi. Teksti unchalik ham kulgili bo'lmaydi-da, agar anekdot bo'lmasa prem. Chunki uni siz kadr qayeri, raskadrovkalarni ham birinchi davni qo'yib chiqasiz-ku. U tekst prem anekdot deb bo'lmaydi, u yerda texnik tekstga o'xshaydi adashmasam ssenariy. Shaxmat o'ynagan ssena bordi, epizod bordi-ku. O'sha ham ssenariyda shunaqa yozgansizmi, detalni? Именно shaxmat epizodi yo'q, u joyida kelib qoldi. Shaxmat epizodda qarangda, короче, ikkita bezori, Rasul akan roli boshlig'i kelyapti, bular qarab shaxmat turibdi-da. Shaxmat hech qaysi bezori shaxmat o'ynamaydi. Men ko'rib birinchi kulgim kelyapti, shaxmat turganligini. Shaxmat o'ynab turibdi-da. Rasulaga qarab turibdi-da Ahmadga. Keyin takoy so'rasmi o'tirib, qanday o'ynaydi buning desa, aytib-ku, nerda olib kelyapti? Ko'rganman, ko'rganman bu joyini. Nerda olib ketib aytdim. Nerda olib kelib aytdim. Stolga yiqilib ketdi. Da, u tumaram do'sh. Bizda shu Zvaqliga o'zida o'tirasan. Qahramonlar baribir qoida bor. To'poy bo'ladi ular. Yo'q, giroy bo'lsa kadrda nimadir qilib turish kerak. Prosto o'tirib. I rejissyor aytdi, bor narda olib ketdi dedi. Ana shu yordamchi, bizda texnik. U qaradi, aytad, narda yo'q, shaxmat bor. Ha, baqirib ketyapti. Ya ko'ra to'xtang, davayt bunday qilamiz dedi. Keyin ham kuldi, davay, davay dedi, shunaqa og'ir. Rejissyor chiqqanda lekin Rasul akaniki bilan yeminni. Bu tizirga qo'yilgan degan umiddaman mana shu joyi. Bordi, reels ham bordi. Reels ham. Chunki men ko'rganman-da, reelsni ko'rdim. Bordi, bordi. Men reelsni ko'rdim, Sherali o'zida takoy birdan tikib qoldi. Voy bo'ladim. Rostan komediyani unaqa qilib yedirish. Masalan, shuni agar kimdir yozmoqchi bo'lganda, menimcha ilojsizam unaqa narsani o'ylab topishim. Uni rasida yozsangiz, batafsil qilib yozasiz, qariyli. Yozganingizcha ham уже kulgulimkan bu deb qolsangiz kerak-da, takoy. Ну, естественно bo'ladi, uni bir yozgandan keyin yana bir o'qiganda ham chiqasiz, kimgadir o'qitirasiz. Просто mana qarang, nima Ziyod texnopolik ssenariy yozadi-da, bular sketchlar qiladi-da. Men bularga havas qilib, men ham sketch qo'shaman dedim-da, men xuddi shunday degan loyihamiz bor. Sketchlarni yozamanda zo'r kulgili deb tuyuladi-da. Keyin o'tiramanda bu yoqqa gapirib yuraveraman-ku, unaqa qilamiz, unaqa gapirib berish jarayonida man блядь nima yozdim degan narsa miyamda aylanib gapirib yuraveraman-da. Bu naqoy sketch deyman-da. Bular lekin qiladi sketch. Aytmoqchi bo'lganim, kulgili narsa qilishim kerak-ma. Yozaman, yozaman, yozaman-da, takoy qarab turaman-da. Boshda zo'r kulgili bo'ladi-da menga tuyuladi. Keyin olib tashlayman. Uchinchi aytaman, komediyada menimcha ssenariy prem film uchun yozish. Takoy-da. Keyin o'zi baribir eng asnova ssenariy bo'lish kerak. U tim bo'l ssenariy qiziq bo'lib aktyorlar tushib bersa bo'ldi. Ota qanaqa syomka qilasiz, уже неважно. Bar ssenariy tortadi-da. Men вот kadr zo'r bo'lsin, spetsifik,
Siz zeriksangiz mantiq yo'qolib, savolingiz ko'paysa, izimka bo'lish kerak-da, nima? Уже boshqa kanalga o'rasida там. Или Pornhub. Ну, qiziqda. O'xshash o'xshash. Soat 3gacha 3000 inch stransiyaga borib, o'ziga yoqadi, tanlovni. Rostdan qaranglar, Pornhubni nima qilibdi? Nima deydi? Trolli chiqib, film olib yuklaversa nima bo'ladi? Blokka tiqib qo'ymaydimi? Kutib o'tiradi, nima deydi? Intrigada. Ko'ramiz hozir. Yo, intrigada. Kirgan odam oxirigacha kutib o'tiradi, o'tkazaveradi, qidiradi-da. Qidiradi. Zato biz ham 4 soatlik qo'yib yuboramiz, o'tiradi qidirib. Qayerda boshlanar ekan deb. Yo'q, zato promoterlar emish ovoz. Sizchalik o'tkazishni biladi. O'sha turmdoq qissa kadrlar almashadi tepada. Ikkinchi marta yalang'och qanaqadir narsa qo'yib qo'yadi, yilga qo'yib qo'yadi. Sujet qiziq emas. Oxirini hamma biladi. Siz kim ingliz tilini o'rganaman? Na. Oxirini hamma biladi. Na. Porno film bu eng ko'p spoiler bo'ladigan film. Hamma oxirini bilishi kerak. No, qayta-qayta ko'riladi. Kim o'ldiradi aniq. Rostdan stand-up'da chiqsa bo'ladigan hazillar ekan. Na, porno kinolar bu hamma oxirini bilsa ham, lekin eng ko'p ko'riladigan janrda. Shunda, shunda. Ne, lekin oxiri aniq bo'lmaydi ba'zilarda. Ba'zilari anaqa olimdan bo'ladi, Instagramga chiqib ketadi, oxirgacha yetib bormasa. Yo'q, yo'q, mana qarang, kutilmagan holatda qiz qayerdandir yashikdan strapon topib oladi. Demak, porno filmga gaplashmaymi? Hech bo'lmasa o'sha ustiga gaplashaymi? Filmni boshqa industriyaga o'tib ketamiz, mana. Tajribangiz bilan bo'lishib chiqmang. Ko'rishdan. Biz ololmaymiz bari, byudjet katta ular. Ololmaymiz. Aktyor topish kerakmi? Aktyor qiyin bo'ladi. Aktyor topish oson. Aktrisa topish kerakmi? Na, aktrisa. Aktrisa ham qiyin bo'lmasa kerak. Qachoningizda? Qiyin emas, ishoninglar qiyin emas. Lekin rostanda biz vot o'sha nimada bitta rol o'ynagan qiz. Odin Yusupova. Yo, yo, o'ynash bo'lib o'ynagan. Da, o'ynash bo'lib o'ynagan. Bu qiynaldik. Odin Yusupova xotini bo'lib o'ynagan. Prosta nima rolni xarakter uchun? Да, да. Оша характер үчүн. А, актёр актриса болгон адамга типа фарк жокту болардым. Ну, типа роль көп бул. Бизде көп баары бир принцип кылышады. Да, принцип кылады, там. Ну, карындаш уругу бар ошо. Карындаш. Ну, опанын роли эн ваши кызык образы эн бар. Кайсы? Оша ойнашы да. Бу менен жүрөт, кен башка битте такой ботаник бала менен алдыга чыгышкы хата атлас көйлөклөр кийип барып, жакшы кыз бала. Шуна бияк өтүп сөйгүлөсөн көрүп калса, сразу башка. Да, вот как оборотин кыгамыз, чүнки көпчүлүк кахрамандар нима дейт, өтө даражалы гоя болады сценаристикада ясайсыз. Шу гояга хамма бойсунуш керек кахрамандар. Бизде гоясы у каждой своя роль. Кандай болот өзбекчасыга? Өзүнүн ролу бар. А өтө эсе хамма башка роль ойнойт. Өзүнүн ролу. Өзүнүн ролу эмес. Баш кахраман ам. Машу ойнашы ам, милисада ам криса бар. Машу гояны арасында айланыш керек. Болушу керек болмаган адам болепти, яны өзүн чакыртып чыгыш керек. Машу өтө даражалы гояга каршы жүрсө кахраман, сизде сюжет жүрөдү. Жүрмөсө сизде вот уже адашып, отлап кетесиз. А, ойнаш болган кыз нормалдык кыз болгон роль ойнойду. Шундай экен, полный. А, жакшы бала безор болуп. 200 ламачы, грубо, хамма. Да-да. Росланам шунақа лекин хаммаси. Почти көпчүлүк шундай курулат өзү любой бир энди уже драматургия нима отта өзүнүн кайдалары бар. Энди савол да, сиз катта окугансыз буну билиш үчүн. Мен билемин, Ташкентте окуганыз. Ha, men Toshkent temir yo'l muhandislari institutida. O'sha siz qayerda? Men ham o'sha yerda o'qiganman. Nimaga o'tdi o'qidingiz? Sizdan so'ramoqchiman. O'zi ham o'zidan so'raydi. Sizdan shuni so'ramoqchiman, o'shuncha kutyapman. Diplomingiz qayerda edi? Dedi-ku. Diplomim Instagram'da ham olmaganman qaytib. Ha, to'g'ri o'qigansiz. Olmagan bo'lib, deydi. Diplomni olganimda men normal o'tirardi. Qarang-da, qarayman. Endi mana shu yerda bitta qiziq situatsiya bo'lyapti-da. Endi san'at instituti bitirgan sohada вообще yürme, boshqa ishlarga yurgan odamlarda siz temir yo'lni bitiryapsiz, bular sohasida yuribsiz. Bu qanaqa buni izohlash mumkin? Shunday peshanada yozilgan ekan. No, o'qimagansiz ikkinchi marta? Yo'q, san'at sohasi bo'yicha. San'at sohasida o'qimaganman. Endi o'sha institutga kirganda baribir qiziqib yurardik KVMPVNga. O'shda tanishganmiz, mana shu
tojik bolalarini bilasizlar-ku. Buxorolik tojik. Tojik bolalar. Da, buxorolik bolalar, do'stlarim. И ularligim yerda o'qimagan. Yo'q, ular nima o'qigan? Tatuda, Siyazda. Biz qarama-qarshi o'ynab yurardik o'yinda. Ularda Kokos jamoasi edi, adashmasam. Nomini ham dahshat qo'yishgan ekanda. Tatuda o'qiydi yodimdan boshqa qanaqa nom chiqishi. Bizniki Gudok edi. Gudok. Ha, tot qiladi. Shuni qo'yardik. И вот o'ynab komediya chiqib kelib olib ketdi. А bu ssenaristika o'sha endi shu soha qiziqqandan keyin o'qish shart emas, bildik. Madaniyatni, там, qaysi VGI shart emas o'qish. Umringizga yetkazish. Да, 3-4 ta kitob o'qiladi, 2 kino ko'riladi bo'ldi. Nasmotrinizda? Да, nasmotrinizda 2 kitob o'qish kerak, chunki qonun qoidasi bor, o'zi kino ssenariysini yozish. Там 5-chi minutda nima bo'lish kerak, 10-chi minutda hammasi yozilgan. O qoidani buzish uchun siz u qoidaga normal amal qilib, normal odam bo'lib, keyin buzishingiz mumkin, to'g'rimi? Da, uni yaxshilab o'rgan bo'lsangiz, уже o'ynashingiz kerak. Ну, avvalambor kino qiziq bo'lishi kerak. Tarantino ham hech qayerda o'qimagan mana. Просто anaqada shu prokatda ishlagan. Da, da. Kino qo'yib, hamma kino ko'rib, qaysi kino yeydi, yemaydi, chotki bilganda, qayerga odamlar kuladi, qayerga qiziq. И Великий режиссер. Ko'p ishlar o'qimagan. Hozir men boyagi gapimdagi ideya shunday ediki, nimaga tipa etdan chiqib sohada kamdan-kam bo'lib qolyapti-yu, siz bu yerdan chiqib temir yo'ldan qolgansiz. Bunda ideya nima ediki, ko'p sohalarda, masalan, jurnalistika o'qigan bo'lsam, jurnalistikada ham yoki men sal ijod bilan bog'liq bo'lgan sohalarda-da, balki o'sha soha bo'yicha universitetdan bitirganlardan kamdan-kamlari sohada qolayotgan sababi ma'lum bir ramka asosida ular chiqayotgandadir. Ya'ni почти bir xil fikrlaydigan 500 ta odam bitiryapti. Rinkka u ortiqcha, lekin xuddi o'shani rinkka boshqacha fikrlaydigan, umuman boshqa sferadagi odam kelyapti va uni u qadrliroq, ko'zga ko'rinarliroq bo'lib ketyapti. Ya'ni balki shunaqa bo'layotgandir bizada deb o'ylayapman-da. Ya'ni ramkada fikrlaydigan talabalar chiqadi. Bo'lishi mumkin. Да, ma'lumcha endi bu shaxsiy fikrim, ma'lumcha bo'lishi mumkin. Shunday sababi вот biz bilan birga ishlaydigan kreativni prodyuser bor, ssenarist. Biz endi kreativni prodyuser deb nomlanamiz takoy там. Ssenarist. Да, menejer по уборке deydi. И u bitirgan madaniyat institutini, prям dramaturgiya bo'yicha o'tdan keldi, вот biz bu yerda birga boshladik o'rganish, kitob o'qib, там struktura deyiladi shu. И aytyapman, shu narsalar bormi institutda? U yo'q deyapti-da. O'rgatilmas, tushunyapsiz? 4 yil просто havoga. Nima, nima bo'ldi? Qanday qilib kinoni yozish strukturasini institutda o'rgatmasin, o'rgatar-e? Yaxshi o'qimay, bormagandir darsga bu yerda. Yo'q, borgan. O'tda вот 3 ta akt deydi, там завязка, tugun, keyin kulminatsiya, final, razvязка. Bo'ldi. Ichida yuravering deb shunaqa menga tushuntiring, uni gapiga qaragan. А так ichiga kirsa o'sha 3-ta tugunni ichida aktni там 12-ta 22-ta narsa bor-da. Bizda bizda montajyor bor, o'qiydi, o'sha sanitsiyada i bugun aytib berdi-da. Bizda deydi, men aytdim, ну baribir sotik o'qituvchilar bo'ladi-ku, deyman, normal o'qituvchilar, mayli, dars programmasi boshqadir. Praktikalar sizlarda ko'proq bo'ladi-ku, baribir deyman, qarang nodir deyaptilar. Bizda montaj jarayoni degan fan bor deyaptilar. Boshqacha nomlaydi, xullas, montaj jarayoni haqida gap ketar ekan. O'sha kinoni yoki nima. Shundan bizga animator dars o'tadi deyapti. Multiklarni qayerda qanaqa montaj qilganini ko'rsatib beradi deyapti. U prям animator ekan, animatsiya qilib o'tiradigan odam emas. Kinoga nima aloqasi? Chizadigan yoki nima qiladigan odam. Bizda ham maktabda jismoniy tarbiya o'qituvchisi mol doktor edi. O'sha sistemada. Futbol o'ynaysizmi deb boshqa narsa kutdim bari. Eng oxirida mol doktorni ko'rdim. Kaptok chepardi, o'ynardi. Endi bu da ta'limda kamchiliklar bor menimcha. Aytolmayman, но вот kerakli kitoblar bor, вот o'shani biz o'qidik. Ular u narsa o'qimagan i даже o'zbek tili tarjima ham yo'qda. Bizga keladi, masalan, o'rgatinglar, biz aytamiz, vot mana shu narsa bor, i kitob o'qish kerak, iloji yo'q. Vot prям o'qishing kerak, chunki o'shda ma'lumot, i kino ko'rish kerak. Но o'zbek tilida topa olmaysiz ularni. O'zbekcha kitob yo'q umuman. Da, o'z ruscha topish qiyin, o'zi ko'p kitob, lekin yosh talant rejissyorlar ko'p, mana eksperimental kino, endi bunaqa katta kino olmaydi ular. Rejissyor boshqa, da. Rejissyorlar bo'lishi mumkin.
Mayimni o dramaturgiya ssenaristga aytyapsiz. Da, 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 da. Bu yerda masalan, agar yechim haqida prosta tak o'zimizcha fikrlaydigan bo'lsak-da, misol uchun davlat har yili ma'lum bir summa madaniyat uchun ajratadi-ku, madaniyat rivojlanish uchun yoki ham qo'shimcha qanaqadir madaniyat yillari bo'ladi-da. Universitet tipa, ne, universitet bo'lish kerak в любом случае, ya'ni universitet bo'lish kerak, lekin u akademik statusda qolib ya'ni u yerda ko'proq ham chuqurroq o'rganadigan, umuman deylik, teoriya, teoretikki tomonlar o'ylanayotgan qolib, unga ko'p har yildan yilga ko'p pul tashlashning o'rniga studiyalar bo'ladi-ku. Da. Nima deydi? Xususiy studiyalar. Shu yerda qanaqadir ta'lim narsalarini rivojlantirish uchun ularga balki vlivat qilgan yaxshiroqdir davlat demoqchiman-da. Ya'ni kino olinishi uchun emas, u yerda qanaqadir deylik, qo'pol qilib sovetskiy nimada kurjok deydi-ku. Mana shunaqa narsalarni xususiylarni qo'lga bergan yaxshiroqdir demoqchiman-da. Bitta joyda shirgandan ko'ra, hamma madaniyatni bitta joyga olib kelib tiqqandan ko'ra. To'g'ri, davlat o'z ishini chekka tursin bo'ldi. Da chekkaga turib yordam bermoqchi bo'lsa ham, xususiylarga prosta subsidiya deydimi, hozirgi trend bilan aytganda, imtiyoz bilanmi, qanaqa Livaniya masalan, senga bola borsin, sen studiyangda men aktyorlikka o'rganmoqchiman. Real hozir ishlab turgan masalan, salonga o'xshagan, hozir vot syomkalar qilayotganga, sen masalan, yiliga hatto bitta qanaqadir filminga, bo'lmaganga qanaqadir rol berasan bu bolaga, i to prosta rol bermaysan, rolga dostoyin bo'lishigacha olib borib, keyin rol berasan. Degan narsa bilan davlat, tam deylik, ma'lum bir summa qo'ysa, salom tabi, deyli uchun vot men 70%ni yoki 60%ni men beraman, qolgani как будто kontraktga to'laydi-ku bola. O'sha pulni o'sha salom tabiga bola to'lasin, i u to'laydi, bu safar endi konfet bo'lmas, rolga chiqish uchun emas. Salom tabi rolga olib chiqquncha uni tayyorlashi uchun. Tayyorlaydi. Как будто типа sessiyasi yoki diplomi shu uni o'sha rol bo'ladi. Ya'ni bunaqa sistema agar davlat razi yordam bergisi kelayotgan bo'lsa, bu menimcha effektivroq. Chunki universitet ham chastni bo'lish kerak-da. Да. Ну, bitta kak o'sha Dadaxon Hasanov aytgandek, bittasi ko'tiga tepsa, ikkinchisi qozi qoqadi. Ya, lekin yaxshi rejissyorlar ko'p, lekin men ham yo'q deb yurardim. Bitta ikkitasini tanishib, eksperimental kinolarini ko'rdim, bir ikkita ko'rib qoldim. Yaqinda debillarmi? Debil. Ya, debillar degan вообще zo'r o'gan ekan bor-ku. Ko'rdingmi? Svet media olgan, bilasizmi? Yo'q. Yo'q, umuman o'zi kinoni uchun tushunadigan. Sarvar aka shogird olgan uni. Rostdan kinoni tushunadigan rejissyorlar bor, mana zo'r kino oladigan, mana shunchaki 20 minut 30 minutlik dokumentalka sifat narsa olgan. Ko'rsang, vau deb yorasan-da. Juda ko'p kinoshni detal bor. To'g'ri byudjet kam bo'lganini ko'rib turasiz. Lekin yaxshi rejissyor ko'p, prosta anaqa yo'q. Spros yo'q menimcha. Yaxshi rejissyorga yaxshi ssenariy berish kerak ekan. Ya'ni bitta narsa, rejissyor kam degan deb yurardim men ham-da, lekin kam emas ekan. Keyin bitta podkastimizda ham aytgandan keyin ko'chada bir kun ko'rib qolib, ikkitasi urushlashadi-da, eksperimental kino yo'q desan, tiqilyapti, ko'rmaysang. Sen ko'rmasang yo'q degani emas. Men keyin YouTube'da ham qarab ko'rdim. Rosa ko'p ekan. Sizning gapingizga qo'shilaman. Vot masalan, oxirgi ko'rdim, vot Jahongir Otajon klipi. Foniy dunyo. Da, da, da. И уна алдын ам оша режиссер бола, яна птасын оген екен оша апрель ма, май ма, июнь ма, ошығы. Апрель ма, режиссер да бар да, вот кадрда решения, мадрда мақчы, ожы постановка, оша свет қойшы. Лекен, бұлар вот шо клип, қысқа метражлы кино, или какой-то роликке да, лекен вот сериалге киноге, сал қиналамыз мы деймін, и оларге біз ишанып тапшыр алмайып біз. 3 минут білен, нараны қапқа бар. Yo, maktab masalasi emas, uzoq distansiyaga qiyin rejissyorlarga. Sizni klip nima 2 kun chiqasiz, olasiz. Vot serial sizda to'liq 30 men, то есть 30 kun orada peririf qilishingiz kerak i tam ertalab 9 da 10 da motor 6 gacha ulgurmaydi palibomi. То есть charchab tam bu byudjetga ular kelmaysa kerak bu yotga. Chunki serial baribir o'ta ko'p pul ishlay olmaysiz, mana shu byudjet bilan sizga aytganimdek. Kino ham plus в том, что u serial infrastruktura hamda u, ya'ni har xil sohalar birlashgan joyda. Bu yerda nima olib kelasiz, nima deydi, bu yetgan kostyumerlar bo'ladi. Kliplarda ham bo'ladi, но bu yerda masshtabli. Anaqa ekan. Lokatsiyalar. Layner bilan aktyorlarga o'xshagan ekanda. Pul masalasi ekan. Pulni deb yana ayn. Pulda baribir. Organizatorsizda, tashkilotchilik. Yo, masalan, u masalan, bir oyda bitta kino olgandan ko'ra, bir oyda masalan 10 ta klip olsa, kino olgandan 50 barobar ko'p pul ishlaydi-da. Da. Masalan, kino sizdan ham shunaqa ko'p pul ishlashga ko'zi yetsa,
kimdir pul tiksa shunga kelib olsa kerak, faqat endi katta pul bo'lib ketadi. Masalan, vot shu yana o'sha TT ga qaytsak, Toshkent 94, votda ko'pchilik pul ishlamadi, biroz istoriya yoqqan rejissyor davay degan operator, aktyorlar ham. Bo'lmasa, u katta specialistlar, oliy toifali. Orqasida katta bagajlar bor u kino sohasida. Bizdagi yana bitta tendensiya, men prosta tashqarida kuzatuvchi sifatida aytaman, kinochidagi odam emasman-da. Men bu Akbar aytayotgan eksperimental kinolar yoki masalan, debillar bor-ku, olingan. Nimagadir bilinib turibdi, kamroq pul sarflangan unga yoki masalan, birinchi seriyasini ko'rganman, Toshkent 94-da. Nimagadir bizdagi naborot kamroq pul sarflangan kinolar yaxshiroq. Tabiiyroq. Tabii yaxshi. Men yaxshiroq deb men vizualni ayta olmayman, otsenka bera olmayman, montajni, effektini bera olmayman, dialoglarni, odamlarni o'zini tutishdan kelib chiqib aytaman-da, nimagadir u menga tabiiyroq ko'rinadi. Kim televizordagi aktyor aktrisalarga o'xshab. Ularni dialogda ishlatayotgan so'zlari bor-ku, jivoy so'zlar emas-da. O'zimman gapirayotgan, bir-biriga qilayotgan munosabat, ya'ni reaksiyalari ham, ya'ni o'zbeklarning o'zini nimasi bor-ku, baribir xohlaysizmi yo'qmi, temperamentlarimiz bor-da, har bir millatda o'ziga yarasha temperamenti bo'ladi. Ularni qanaqadir gapga bo'lgan reaksiyasi ham o'zbekda u gapga qilayotgan reaksiyasiga o'xshamaydi. Televizionerni vaqti boshqa istoriya. Uni aytdilar-ku, masalan, Rasul aka. Masalan, Toshkent 94-da qandaydir samimiyroq, ko'chatiroq tilda, sal realistikroq narsa qo'shmasa, ko'rmaydi uni hech kim. Shunaqa televizionerda Toshkent ko'radi-da, ko'radimi, ko'rmaymi, farqi yo'q-da. Ha, iloji yo'q ko'radi, boshqa narsa yo'q. Efirga qo'yiladi u. Oldin zakazni oladi-da, keyin serialni oladi. Shuning uchun bu yerda agar konkurentsiya bo'lsa, nima deydi, sfera normalniy bo'ladi. Da, qancha konkurentsiya bo'lsa, shu zo'r. Borgan sari odam, tipa birinchi maqsad odamlarni ko'rishida. Televizionerni serialiga bitta seriyasiga 40 million ham ajratmaydi menimcha. Da, o'tta 15 million mi, shunaqa 12 million. Yo'q, 90 million bermaydi-da. 40 million ham bermaydi-da. Tushunsam shuning uchun. Nima taxminan shu narx? Ular qanday foyda ko'radi? 100 qoladimi qanaqadir qismi? Yo'q. 100 ta seriya deydi, yoki 50 ta seriya. Lokatsiya xonadon, hovli, darvozaxona asosan. Darvozaxona. Yo'q, darvozaxona. Tandir. Bir kunda bir seriya olib tashlaydi. Ularni ayblab bo'lmaydi, u yerda pul uchun ishlaydi hamma. U yerda ijod yo'q. O'zlari ham biladi. Kechasi uxlashdan oldin, ha, ertaga mana joy mana qilsam, vaqt Tarantino olib ketaman deb ishlaydi. Yo'q, yo'q. 10 milliondan 100 ta seriyaga qancha bo'ladi? 1 milliard bo'ladimi? Aytdi u. Bunga shunaqada. Ishlash katta, lekin syomkalar bo'lgani bilan 100 ta seriya masalan 100 kun qo'yiladimi? 100 kun 2 martadan povtor bersa ham, masalan 30 minutdan 1 kun 1 soat efir to'ldiradi-da. To'ldiradi. Bugun yana syomka deb uyg'onib boradigan odamlar-da. O, azob. U yerda prem qanaq pul uchun iloji yo'q. U shuncha aytyapsiz-ku, bizda bitiruvchilar bor, nimadir qilish kerak, oilasi bor. Teatrlarda ham lekin yomon talantli aktyor aktrisa juda ko'p, lekin masalan, lekin shu aktrisalar ham o'zbek telenovelalar boshqarda ko'rsangiz, musor o'ynaydi rolni. Rejissyor deshimi u, ular musor o'ynab ketgan. Da, da. Bittadan eng katta aybi shunday rejissyor ishi. Sayyor va faqat yig'loq qaynona. Unda deylik, tabiiy o'zin tutishiga yo'l qo'ymaydimi shunda? Ramkaga tiqib qo'yadim rejissyor uni. Unaq qilma, bu qilig'ing qilma, u qilig'ing qilma deb. Da, u qarang, sizda 100 ta ssenariy bor, 100 ta seriyali. Rejissyor uni o'qigan bo'lsa bir marta o'qidi. Hay. Agar o'qigan bo'lsa da. Da, u joyida o'qiydi, naverdi. Bo'shoqda. Joyida o'qiydi. Hammasi emas, deylik, ko'pchilik. Yo, zadacha berib bilish kerak aktyorga. Ko'pchilik Mamla o'ynang, yili nima deydi? Asosan o'zi qoida shunaqaki, siz unga holat tushuntirish kerak. Grubo gavariya, sizda hozir tam plastik kartangizdan 100 million o'g'irladi. Bolangiz kasalda, grubo gavariya, i militsiya arizangizni qabul qilmadi. Qanday o'zingizni his qilasiz? Всё o'ynang deb yuborasiz. Aktyorda tasavvuri ham kerak. Ha, siz mamla o'ynadishingiz kerak emas. Aktyor talantli o'zi o'ynab yuboradi. Intonatsiyalargacha aralashish kerak emas-da, prosta holatni berish kerak bo'ldi. Agar intonatsiyalargacha aralashtiradigan bo'lsangiz, u nimaga aktyor degan? Da, aktyor o'zi u o'qigan professional. Bizda zo'r klassni aktyorlar bor, talantli. Вот, masalan, o'sha hammasi teatrdan biz kinoda tushgan aktyorlar, там satira, rus dramatik. Ha, men adashib tushib qolganman prosta. O'zi o'ynashim kerak emas edi. Jilaniyam joy yo'q edi, этот Просто у joyga aktyor topolmadik. Ikkin prodyuserimizga davay o'zing o'yna ber, там men KVN'ni ko'rib yurgan sahnada. Там qiymas, tormoz o'ynash kerak. O'zing o'yna ber, dedi. Да, o'zing obrazni kurashchi. Да. Tuproq odam.
shunaqada. Nu hamma shu farzangilarda miyasi bo'lmaydi, nimagadir. Da, mana. Hamma nimada shunaq. Hech aqlli baqvat odam ko'rmadim-da. Batman bor. Filmda aytyapsan hayotda. Filmda ham, hayotda ham. Ana Batmanda kim edi? Kimdir seriozni o'tirib muhokama qildi-ku. Ha, Dog'istonlik mollalarmi? Ha, Bruce Wayne. Bruce Wayne. Buncha bir narsa qiladi. Kundi shaharda bir narsa qilsa bo'ladi, lekin qilmayapti-da. Seriozni o'tirib muhokama o'tirdi-da. Ha, imomlar haqiqiy, men ham qaror qildim. Shuna bokser ko'rasmi? Bokser da, bir ikki marta ko'rdim. Nima deysiz savollaringizga? Bokser ham xuddi shunaqacha emas, samimiylik bor ularda ham. Bokser i keyin hech nima kutmaydi-da, просто o'ziga yoqqani uchun, vallar o'ziga yoqqani uchun. Bokser da, ya avvalambor malatsi, o'sha qisqa metrajli olyapti reshenie, ma rejissyorda kuchli emasman, nima? Но сюжет tomonlama ishlash kerak bolalarga, chunki ну biz как o'sha qoidani bar men уже biz oddiy kino ko'ra olmaymiz-da. Hammasini qarab tak hozir mashu bo'ladi, mashu mashu bo'ladi. Уже как bizga darslik bu и анализ. И когда biz уже buni xatolarini nimasini ko'ramiz, всё zerikamiz, ko'rmay qolamiz-da. То есть уже угадать там qutashimiz, а сейчас машинный, машинный. Tushunyapsizmi? Tushunib. А как какой-то yangilik, да. Прикольно, bolalar g'ayrat qilish kerak. O'tir. Kinoni konsepsiya. No, bu narsani hech qanaqa mablag'siz qilyapti-da, prosta. Da, bu juda qiyin. Juda qiyin, ular qayerda topib, sponsor nima qilyapti, to'xtamayapti. Ну biz u bolalar bilan ham может ishlaymiz kelajakda, agar o'sha serialga. Yo, lekin Timur Amanshikov madis. Zo'r kreativ narsa qiladi baribir. Yomon emas. Da, da, bor, nasmotrnis o'z bari fantaziyasi shu, man rejissura nimasi bo'yicha o'zining yo'q. Kam bo'lsa ham auditoriyasi bor. Doimiy qilyapti keyin. Gaplar yomon qisirib kecha. Men majorni slingdan yomon ko'zib foydalanishadi, to'g'rimi? Ha, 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 da. Baribir o'sha okruženiyada ular tusasi bor. Tanish. Ana qildi-yu ular ham, serial oldi-yu. Odamda. Ha, ha, serialda. Odamda sel, odamda sel bo'lish kerak. Katta selmi, kichkina selikchami, selkami? Как qahramon zo'r chiqdi. Просто uni вот Барып қахрамон нимадир хоқламоқчида. И шунга интилиш керак. Неважно, 1 кило картошка бўлсин, там сигарет, просто йўлида тосқинлар бўлиш керак. Да-да. А уларда кўп қахрамон просто юради, да, он интересный, но уни битта кўрасиз, иккита, кейин уже зерикасиз. Ўзо қийинчилик ҳам бор, лекин анақа йўқ. Мақсад йўқ, нимада? Сюжет салгина. Ано бўлиш керак, қарама-қарши кўш, антагонист дейди-ку. Главный фигура кинода ўша, протагонист, антагонист. Qarama-qarshilik bo'lmasa, takda siz zerikarli, siz ko'rish kerak, tak o'x bilan mana shu vaziyatdan qanaq chiqib ketadi endi. A, ularda menimcha antagonist bu qahramonning o'zi kerak. O'zi bilan o'zi. Zar, nima, просто yo'q u. Ha, oxirgi marta mazah ko'rgan, qaysi kuni mazah ko'rdingiz mana shu zo'r ekan, zo'r olingan ekan ssenariysi. Mazahmi? Takoy samida. Oxiri ko'rgansiz. Undayini patsani serial. Ko'rganmisizlar? Men ko'rmadim degan. Так, давай. Oxirgi chiqqanmi? Kinoda. The Boys aytyapsizmi? Boys, The Boys. Ha, ko'rdingizmi? Ha, realniy pasani bor. Oxirgi sezonda yo'q, ikkita sezonni ko'rdim. Boshidagimi? Ha, boshidagi. Boshidagi sezon zo'r pasani, ular вообще ideyani ham как супергерой злодей. Да, блин. Идея вообще не то. Да, и актёр каст. Ayanovcha yo'q. Orgega borgan joy bor. Ko'p aytsa, o'xlar. Hamma istoriyalaringiz mana shunaqa qadar. Yo, dahshat joy вообще. Jinnichada u bor. Rosa miyani buzoradigan, buzoradigan. Lekin natijalar ha, kirketsin. Men o'zi eshitdim, keyin ko'rmay qo'ydim. Oxirgi sezon вообще dabdala. Da, ano. Kichkacha kirketdi. Nima? Fransuz gay bo'lib chiqar ekan. Ya, demu bachim. Ular prem вот Я имею, у нақа адамлар как-то ішіні қыса қылуырсын майлы? Нема масын, там шавинист или чё, гомофоб? Именно, оны образдагы адамына қоқ кетшіні күтмейсіз? Да, ол прям анау типа, ну вот. Французик ма? Я француз, француз бар, ку? Французик, да? Французик, я, о, такой, ку? Брутальный, я нақа, ху-ху-ху. Та сор қыламесен, да просто творки мейді. Охырги сезон көрдім ше, келі, түшін қо болудым. А, охырги сезон, ваши шит, мусор болген. Ну, ваши нәрседен кейін нема кемейді ма сізге? Ану, киноны, давауыны бәлке чықарш керей мастер? Османдай балаларға оқшап. Да-да. Бірекі зор, лекен. Лекен өт чықты да, Абдала. Мен қозырам. Слово пацана, яна олысты слово пацана, ма уверен, ма ебануты чықады қозырам. Не, озы всегда, икінші сезон неудач. Сабабы,
hamma birinchi sezonda yo birinchi sezonni zo'r maksimalni kuchingizni improvizatsiyangizni nimangizni tiqasizda ikkinchisini o'ylamaysiz. Bu уже вот platformalar, streamingli kompaniyalar pul uchun qiladi. A так aslida birinchi sezon yoziladi и oxirida nima tashlab qo'yiladi. Типа osam olaman bo'lmasa yo'q. Да. U kirib ketadimi? Давай dedi keyin prodyuserlar ikkinchi sezonni yozdi. Hozir hozir men ahmoqqa o'xshab ko'rinamanmi agar Игра престолов deb aytsam. А уладачи. Nima sana? Ikkinchi sezon oldi. Не, там люди хавают, ko'ryapti, всё. Мен ўрда сарлашча нарса ишлади. Адашмасам, сценарийда кинони 2 хил сценарийси бор, мана. Архитектурный сценарий бор, бобон сценарий бор. Архитектурный, масалан, биринчи серия олинатганда охирда нима бўлиши ҳам аниқ бўлади дейишади. Боғбонда, масалан, битта сезон олади, шу айтганингизда, кейин 2-чинчи, 3-чинчи чиқиб, дальше ёзиб кетилаверади. Шунда боғбонда риск 2-чинчи сезонни олиш, архитектурныйда, масалан, Breaking Bad, ўша Breaking Bad, архитектурный, шу 1-чи сезон, 1-чи сериясини олган пайти, охирда нима бўлишини билган режиссёр. Кинодан ҳам биласан-да, шу деталини зорларин. А Game of Thrones боғбонча мунақа. Шу чер асар бор, ўша асар асосида, лекин Дальше сезон кетиб ўрганда. Просто 2-чи сезон рискованный деганларини айтаманда. Ҳозир, да, ҳар доим 2-чи сезон слабый бўлади, но 2-чи қисми мен учун сам удачный Терминатор 2. Энди Терминатор 2. Бирдан зўр, вот, бошқа 2, 2-ларни чоқинтирган отган эми 2-си зўр. Человек фак 1. Ну, можно, баробир первый впечатление в первый яхшироқ қолади-да, как-то. И 2-чи сезон сразу бўлиш керак деймин-да. Раз 2 бўладиган бўлса, сразу бўлиш керак. Қанчадир йилдан кейин бўлса, у менча битта қандайдир бир қонун қоида йўқ-у. Шу қандайдир ейши эмаслиги. Сценарий масалан ёзасиз-ку. Сиз по-любому охирини уже биласиз. Биринчи серияни бошлаганингиз сабаби охирини билмасангиз, сиз қаяқ кетаётганингизни билмайсиз. Да-да. Сиз уже структураны, схемасини ташлаб оласиз. Энди менимча улар қандай ишлайди? 3-чи серия қўйилибди мана шу ҳафта. Раз ko'ryapti, просмотр sotuvlar ko'p. Ular avtomatdan davay oxirgi seriyani peresyomka qilamiz, 2-chi sezonni yoz. Ha, tipa odamlar nima reaksiya qilayotganiga ham qaraydi. Da. Shunaqa ham qilinadi. No, 2-chi sezonni keyin bosim ostida yozasiz. Mana buni davom bo'lishi kerak edi, yana bu yomonroq ham chiqadi shunda. Ularda уже industriya qanday? Ularda strukturani bitta odamlar yozadi, dialogni bitta odamlar. Сюжетті бошқа одамлар. Шунда агар команда бўлиб ишлайди. Шунда агар Джон Сноу ўлгандан кейин одамлар типа, деб нима нолиб қолмаганда Джон Сноу ўлиб кетиши ҳам мумкинми? Мана бўлиши мумкин. Ашу Game of Thrones масалан вазиятга қараб ўзгарганда 8-чи сезонда ҳам ҳамма ёмонлайди, бўлмайди. 8-чида охири ғалати мусор чиққан деб. Шунда, шундай. Мана Breaking Bad масалан естественно даҳшат сериал. Breaking Bad да, у зўр сериал. Битта чиққан ёрган. Тўси диалогларда ҳам ёрт башлаганда. Detalni zo'r chiqqanda. Unaqa serialgacha o'qiganimda, kimyoni ham o'qigandim unaqis. G'oya zo'rda, oddiy ximiya o'qituvchisi narkotik pichiradi. Boy ketadi. Urush solaylik. Urush solaylik, hal qilaylik. Urush harakat qilamiz. Bizda ssenariy bor. Qabriston qizlar ssenariy bor. Qabristondagi ssenariy bor, rostdan ham realni istoriya bor da. Qaracha bitta taksist bo'ladi. Ko'chada bitta ham taksist bo'lib chaqirib yordam. Keyin aytadi Aka dedi, men bu bitta passajir olib ketayotdim dedi. Aeroportga borib, jo'rasini kutib olish kerak ekan. Aeroportda jo'rasi shu pul berar ekan dedi. Ha, u passajir, u taksisti kun bo'yi olib yurgan bo'ladi-da. Bu taksi endi bitta odamdan borib ko'p pul olmoqchi bo'ladi-da, ishonadi gapiga. Keyin palonchi pul berib turing dedi. Keyin bu ham g'alcha bo'ladi-da, endi sodda. Ishonadi-da, qarz olib jo'rasidan 200 ming tashlab beradi-da. Bolaga, bolaga, passajirga. Ha, 200 ming tashlab beradi, a u passajir mashinik bo'ladi. Сразу pulni криптага ўтказади-да. Пул йўқ, короче. А. Кейин энди аэропортга бориш керак, алдаш керак-ку. Кейин у ёқ ҳақида, бу ёқ ҳақида ҳозир дўстимдан оламан, жўрамдан оламан дейди-да, бир қайсир чекига олиб кириб кетади булар. Икки машина. Уйдан олиб бориб бераман. Кейин битта чеки маҳаллага олиб боради-да, эшик тақлатади, ҳеч ким чиқмайди, телефон қиласа ҳам бошқа одам кўтарадими? Кейин девордан ошмоқчи бўлади, баалин девордан, такой маньяк сифат одам дейди. Қоп қорон жойида, бир пашни девордан ошиб қочади-да. А. Ano ikkovga orqasidan quvadi mana. Ikkita devorni tomoni qabriston. Qabriston. Devorda qochayotgan tomoni qabriston. Keyin bir payt nimadir bo'ladi, bu militsiyaga telefon qilgan bo'ladi. Narga shopir uni quvib ketadi, bu qabristonni bitta o'zi qolib ketadi. Ha. Yo'q, biz og'aynimiz qolib ketgan bo'ladi. Keyin bizga davom bo'ladi. Qabristondan pul chiqadi. Yastan nimalar o'tganini aytaveradi. Qabriston ustidan ketayotgan bo'ladi, qo'lchini qo'l chiqadi. Mana ide. Mana shundan boshlanadi. Hamma O'zbekda ani aqlsiz ham deya olmaysiz-da, aqlni ishlatib. Eng qizig'i ana mashinada bor-ku, ikkita brigada militsiya kelib ushlamaydi.
Bu ucuz komediya ekan, sala. Ну да, Qabriston bo'lishi mumkin, baribir. Ну, qarang, ucuz adabda anaqa qoida bor ucuz kinoda. Baqirib chiqib qolish kerak любой. Yo, u emas. Tipo monster domi deilgani, siz qahramoningiz shunaqa joyga tushirishingiz kerak. U o'tdan qocha olmaydi, i monster bor. Вот qoida. То есть Qabriston как-то bekitilgan bo'lish kerak, zabor bilan chiqa olmaydi. Endi u yog'ini to'g'rilab yuboraman. Da, to'g'rilab yuboraman. To'g'rilarsa bo'ladi. Masalan, nimada? Chasniklar ham, men o'zimcha prosa o'ylab qarayman-da. Flyuqda bo'lmasa bor. Kambag'al o'tirib o'ylasa deydi-ku, apokalipsis bor-ku, apokalipsis temasi. Agar pul tikilsa, i brendlar masalan, pul tiksa yoki boshqa narsa qilsa, dafiga prosmotr bo'lishi 100% bo'lgan temada. Hozir tasavvur qiling, Toshkentda yoki mayli Toshkentda emas, qaysidir viloyatlarda-da, butun O'zbekiston bo'ylab viloyatlarda apokalipsis sahnasini ko'rsatyapsiz-da. Ana qildi-ku bir. Erkin Bozorov bilan subyektiv qildi, Jamshiddan qildi bir marta. Nima qilgan? Toshkentda takoy apokalipsisga tushib qoldi, mana chang ketib hamma yoq. Kechirdim, kechirdim. Ujastik apokalipsis. Ujastik nimalar chiqyapti, mana deydi iblislar, mana shunaqa tema-da, qilinsa-da. I tipo men o'ylayman, даже o'sha просто aktyori chips yib turgan holatidan boshqa holatigacha juda ko'p reklama chiqib, integratsiyalar qilib, normalizo qilishiz o'ylabdi. Men bo'ladi. Marketing bizda unaqa ishlamaydi. Prosmotri kafolatlanganda dahshat bo'lishi buni. Chunki bunaqa qilmagan hech kim. Kafolatlangan prem qiyin aytish. Nimaga odamlarga tanish shaharlariga O'zbekiston haqida YouTube'da sal nimaroq vipus qiling bo'ldi. Millionlab bo'lib ketib qoladi. Men u baribir bilmadim. Aniq qo'shila olmayman, no bu qiziq analiz qilish kerak bo'lgan narsa demoqchisiz. Da, da, bizda baribir qarash kerak post apokalips. No ujus tema qiziq qardim bizda vot ruh bir marta bo'lgan sektorda-ku. Qalinchi qop chiqqan odamlar esida. Qo'rqqanda qilish kerak bu soha, bu именно janr bizda juda ham bo'sh. Может, ma'naviyatchilar qo'ymagandir orada. O'sha vaqt qo'ymagandir, hozir hech kim ishi yo'q shekilli. Ne vot как Salomga o'xshagan platformalar olsa bo'ladi, tam ko'p-ku, Beeline TV bor, nimalar mustaqil, ularga hech nima narsa demaydi. Mana shular ko'payapti, menimcha o'zsa kerak kino ham ancha, serial ham ko'payib qoldi, masalan, ko'rsa bo'ladigan. Bo'lsin. Sarvar aka olib ko'rdi mana. Da, Sarvar yaxshi bo'ldi, lekin Sarvar aka. Masalan, qanaqadir to'g'risi endi hurmat qilingan dahshat emas endi. Ну, masalan, televiziyadagi serialdan bir 10 marta yaxshida. Da-da-da, harakat shunga o'zi. Masalan, chem любой odam masalan men ham mayli rus tilida, ingliz tilida kino zo'r, baribir o'zbek tilida ko'rsangiz boshqachada. Konechno. O'zingizga yaqin emotsiyalar, o'zingizga yaqin hazil, o'zingizga yaqin obrazlar. Sarvar akaning kinosida masalan, bitta ideya bor-da, normal ideya bor, hatto u ideya men uchun yangi bo'lmasa ham. Ideya zo'r, zo'r. Zo'r ideya bor-da, o'rda, ya'ni o'rda при этом oddiy xalq ham ayblanmayapti. И при этом hokimiyat ham ayblanmayapti. Ya'ni u yerda tushuntirilyaptiki, hamma narsa bunaqa oson emas, qanaqadir muammoda birdan bitta odam oson, ya'ni u yerda chuqur ideyalar ham yig'ilib ideya bor-da. И mayli qanaqa olingandan tashqari ham kino o'zini funksiyasini bajarganda unda, ya'ni kino tomoshabinga ideya beryapti. A bu seriallarda ideya yo'q-da. Nima ideya? Qaynotasining choponiga. Da, qaynotasining choponiga nima deydi? Bosh og'rig'i bo'lgan. Ну вот то сценаристлар танимиз, ну билamiz да, у улар шу айтыпман, муамма бизда ўрганмайди, даже ўқимайди да. Спецификага ҳам ҳеч нарса ёрдам бера олмайди, агар идея бўлмаса. Даже ужастикда апокалипсисда идея бўлади-да, масалан, кризисни ситуацияда одамларни ўзини қанақа тутиши, яъни бошқа-бош ситуация, яъни апокалипсис бериши мумкин, мумкин бўлган энг банальный, энг оддий хулоса, сан ҳозир нафас олиб турганинг и тинч liging atrofingdagilar oldingdaligini o'zidan ruhlanasan boy kinoni tugatib. Eng banalni berayotgan ideyasi ham shunda-da apokalipsis. Hattoki unda eng oddiy apokalipsis qimmatda, chunki masalan, mana oddiy 90-yillar kinosini olish uchun nechta lokatsiya kerak bo'lgan misol uchun. Endi apokalips grafika kerak, narsa sahna qurishing kerak misol uchun unga ham. Ну, так o'zbek filmni pavilyonlari ham katta bo'lib bir narsalar qurib tashlasa bo'ladi u yerda ham. Ну вот. Bahodir Yalangtosh ko'proq nimada olingan pavilyonda. И там grafikasi yomon emas. Там да, какой-то joy bor, но baribir приятно ko'rsa bo'ladi. Men o'ylayman. 30 milliard ketgan. Budjet shunaqa deb eshitdim. Davlatdan ketganmi?
Да-да, o'zbek kinoga davlat ajratadi-ku. Qarochi davlat qanaqa beradi? Masalan, Bahodir Yarlanov bitta deb olib qolinmagan-ku. Har yillik yillik bo'lib beradi. Masalan, 1.5 10 milliard, 10 milliard, 5 milliard, 6 milliard xaritlarda beriladi. Nima uchun jurnalistlar ham masalan 30 milliardni birdan 30 milliard sotib chiqa olmaydi, chunki 30 milliard deb qayerda chiqmagan. Xaritlarda ham ko'rinadi-da. O'zbek kino qancha sarflagani. Nimaga bo'l qoladi? Ular ham mashinatsiya qilish uchun emas. U yerda mamlakat sema bor. Ularga pul bo'l tushadi. Ya'ni etaplarga bo'ladi-ku syomka. Birinchida bo'ladi, ketiladi, cho'ziladi. Pul tushguncha. Bittada 30 milliard kim tashlab bermaydi ular. I 30 milliard deb rejalashtirilmagan ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin da. Kuni Shohrohga Twitterda yozib qoldilar-ku. Tarixiy serial olaylikmi? 4-5 ta ideya aytdilar. Futbol haqida bordi o'sha yerda bitta. Yaxshi kelishilgan o'yinlar haqida bordi. Mo'z bu. Tarixiy serial dedi. 4-5 ta ideya yozdilar-da. Qaysi birini olaylik deb. O'sha Salom TV'ni direktorida endi, to'g'rimi? Da, direktorida. Shohroh Murtazayev. Shahrob aka bilan ham olishimiz kerak deb bitta. Ha, olinglar. Masalan, urush haqida kishidan so'rab ko'raman. Shu masalan, deyilga nechtadir odam yozsa, misol uchun, rostdan ham ovorishga masalan kuch yetadimi salomni hozir? Допустим, tarixiy serial misol uchun. Ну, kuchi masalan, g'oya ssenariydan cho'chmaymiz. Yozib tashlaymiz. Mablag'da agar pan berib qolmasa, всё. То есть, тем более кино он сон вообще, а сериал да, там сал қиынроқ, но у него ёсса болады. А кино осон ма, сериалда? Да. Кино он сон. Сериал осон. Кино да сиз жумбоқ ташисиз, 2-3 та поворот қилиб, финал жанг тугатасиз. А сериалда сиз шу нарсани ҳар серияда қилишингиз керак. Ҳар серияга ўйлаб топишингиз керак. Ҳар серия кино бўлиш керак. Да, да. Ҳар серияда нимадир сюжетин поворот бўлиш керак. Жумонларни қандай ёзган бўлсангиз, сценарийсини. Жумон у телесериал ўтди чўзиб, кўпроқ гапириб, бизда ҳам шундай-ку. Ну, анони биламан, энг қизиқ жойида кесартда тугатарди-да, энг азоб кетаган. Yo, ular bitta seriyani ikkiga bo'lardi-da. Foyda shunaqa. Payoff deyiladi. Siz ushlab keyingi seriyaga zritil o'tish uchun. Qisilib odamni o'lib qo'yadi. Siz keyingi serialni endi o'sha bosh uchun ko'rasiz-da, darish qiziqmas bo'ladi. I o'sha keyingi serialni bosh uchun ko'rasiz-ku, darish qiziqmasda oxiri yana bitta qiziq bo'ladi-da. Keyingi serialni ham faqat bosh uchun ko'rasiz. Shunday, shunday. Foyda shuda, chunki keyingi seriyani siz nimadir undash kerak ko'rish. Shumonglarda ham Koreyani o'zi pul to'lagan ekan dublyajiga. Da-da-da. Boshqasiga. Bo'lish mumkin. Nima? Hallyu deydi-ku. Hallyu deydi, yengil nima kuch. Koreys madaniyatini tarqatish. Koreys madaniyatini tarqatish. Ularni anaqa propagandasi ham so'rayvor. Koreyani shu anaqasi yaqinda bitta kino ko'rdim. Koreyani tashqi ishlar vazirligimi, tashqi ishlar agentligimi shu zakaz bergan. Kino olishgan, shu mashhur aktyorlar o'ynagan, Dagoy Iroqdan, Afg'onistondan qolib ketgan zalojnikni borib, qaytarib kelish kerak bo'ladi. Kino action. Lekin propaganda-da, misol uchun ko'rsatish. PR qilibdi-da o'zini ishini. Agentlik o'zini ishini PR qilibdi. Mana PR. Ishlatganini ko'rsatish uchun-da, masalan, bizda ham milliard PR ajratadi. Ya vot kinoga, serialga bersin. To'g'ri aytdingiz. Koreya kinolarida bilasizmi, тоже PR ishlaydi. Nima PR? Ular nuqul ovqatini piar qiladi. Ko'ring, hammasi rasullar. Shu ana masalan, lag'mon yedi-ku, qanday lag'mon edi? Shu lag'monni olib yeb ko'rish rostdan ideya manaqa bo'lmoqchi bor. Lekin koreyslar bizdan O'zbekistonda ko'proq yapon ovqatlarini targ'ib qo'yapti-da, o'z bilmagan holatda. Biz farqiga bormaydi-ku bizangi. Sushi deb yoruradi koreyslar ovqati deb. Da, bo'ldi deb. Chup-chupcha bilan yesa bo'ldi-da. Tarantino ham zo'r ko'rsatadi. Ovqat, ichimlik. Да-да, чек-чек ishte prem vashe. Tomoq tushuradigan darajada. Boshqa u. Qaraq qiladi-da. Deb tovushlarigacha shu. O'z Gollywood taqsha ishlaydi-ku. Chipslardan tortib hamma narsaga. Tarantinoda imminni detalni qaraganda. Birinchisi oyoqqa, keyin ovqatga, ichimlikka, sigaretga. Oyoqqa. Yo, Tarantinoning shunaqa anaqasi bor, fetishi bormi? Bor, oyoqqa fetishi bor u. Rostdan oyoqqa. Prem oyoqda imminni ko'rsatadi. Massaj nima o'sha? Hamma kinosida oyoq bor. Bor. Anaqa Dustin Down degan kinosida Salma Hayek barda turib shampanskini ichib, no quyatda tushadi, oyog'idan tushadi, Tarantinoning o'zi rol o'ynab, o'zi ichadi shampanskini. Chinasam shunchalik darajada. Buna bor, fetish shunday. A ye karaslar shu grязный kular, такой nimasi bor, tipa там bir-birini zo'rlagan, там как будто они грязные вообще
hojatga chiqqan joyda yeydi, takoy nima, shu merskiy nimaroq bor. Ano hindlarda raqslar. Вот уже bilasiz, какой-то o'zining почерки bor-da ular, shuni targ'ib qiladi. A biz nima bu qaynana kelinmi? Bizda получается пока shu qaynana kelin. Ano kino bordi-yu, Old Boy-mi nima? Ha, o'sha kino ko'rib jinni bo'lganman. Вот, вот. И mana shunaqa kino olish kerak menimcha. Oxirida nima bo'lishini bilmaysiz. И oxiri bitta keladi-da. Qolasiz. Endi o'sha devorku, katalizda u oxiri zo'r Old Boy. Unda ichi zazaqiga mashkino, mashkino ko'rsa tentak o'qar. Men unaqa o'ylaydigan odam ham kam. Masalan, men o'zim ham ko'rib 3 kunlar kallam joyi kelmadi. Juda takoy poworot qiyin, nima deydi? Ta'sirli. Juda merski atsratitelni. Quduq olingan-ku film. Da, da, da. O'zbek film olganmi? Ha, ha. Yo, masalan, qo'ldan keladi-ku shunaqa kino bo'lsa, nima bo'ladi? Lekin o'shanda anaqa Muhammad Soka aytdi-ku, nechtadir necha ming dollarlik reklamalardan kechib, prosta arzonga bo'ldi. Sochini shunaqa soqolini olmay yurishga rozi bo'lganda, qaysi aktyor bunaqa rozi bo'ladi hozir? Necha ming dollarda masalan, kechmasa kerak-ku. Unaqa jirtva qoladi. Prosta aytmoqchi bo'lganim, o'zbek filmni qo'lidan keladi, ya'ni o'zbek film ham yo masalan, o'zbek film deb qo'yishadi-ku. Yo, uni o'zbek film qila olgan narsalar bor-da, yaqin tarixda ham-da. Ну да, но вот bizda shu bolalar qatnashadi o'zbek kinoga ssenariy nima boradi? Pitching bo'ladimi? Pitching, ha. Ma festivalga ham bordi, lekin admin bo'pti bular kino festival. Shunaqa bo'lish kerak edi. Admin bo'lgan ekan. Bir tomon yaxshi bo'ldi. Ну да, ma'lumchi da. Bizda faqat kino festival deb katta narsa qiladi-da. Mana yaqinda kino festival qildi, mock-up qildi-da. Men oxirgi kuniga bordim, shu g'olib kinolarga qo'ydi. Bitta qozoq rejissyorniki, o'zbek rejissyorniki ham bordi. Yosh blonddagi bola, yosh blond degan rok guruhi bor, indie rok aytadigan. O'sha bola o'ynagan, o'zbek rejissyorniki uncha emas ekan. Undaroq qozoqniki bor, bitta yana ukrainmi? 20 minut, 25 minutlik kinolarda. Dokumentalkaga o'xshash. Dahshat lekin misol uchun. Ne, ideyalar zo'r, hammasining ideyasi bor. Qozoq rejissyor futbolist bo'lmagan qiz haqida olgan. Vaj yor borgan bor. Biram bor, bor. 20 minut detallar bilan bitta kino olib tashlayapti-da. Mana shuning katta pul sarflagan yo'q shular. Milliardlab ketkazgan yo'q, PR ham qilgan yo'q. Lekin odamlar borib ko'rdi. Lekin o'zbeklar borib ko'rmadi shunisi bor. Ular har bitta kinoga subtitr qo'yib chiqqan erinmay. Ruscha yozilgan bo'lsa, inglizcha, o'zbekcha. O'zbekcha subtitr hammasida bor-da. Ya'ni ular o'zbek zabon odamlar kelib ko'rishini kutganda. Lekin men borgan kunim 2 ta o'zbek bor edi faqat. 2 ta o'zbek zabon. Ну bizda да, вот o'sha 2000-yillarda ham zo'r kinolarimiz bo'lgan. O'sha kinoteatrda bilasiz, там Telba, Majruh, да, o'sha. O'zbek kinoteatrida yo'q. Superki. Вот и men aytmoqchimanki, o'sha kinolar hozir ham ko'rib chiqamiz, baribir biz o'rganamiz. Nima? U payt qiziq bo'lgan ssenariy. Biz o'sha ssenariyni topiblar ham oldik. Yosuva bilan. Shoir Yosuva, Shoir opa Yosuva bilan oldik. Ssenariyni yozgan opa bilan. Podkast o'rganib edik. Maron, yana shunaqa kinolar bordi-ku. Takoy kassani o'rgan. Arshir Rizoqov, Aziz Rajablarni mashhur qilgan. Kelgindi kuyov, kelgindi kelin. Kelin. Shu ssenariysi bilan podkast olib edik biz ham. Вот, и nima dedilar opa? Yaxshimi o'zlar? Opa, yangi ish qilmayotganini qilayapman dedi, hali endi chiqadi dedi. И tushib ketgan. O'sha сюжет saviyasi, tema yangiligi, то есть уже, может, да, Голливудда bo'lgandir. Bizda bo'lmaganini qilsa bo'ladi-da. O'sha даже Голливуддан ko'chirib. И sevgi muhabbat tema ajrashdi, o'zi zritilga u zerikarli, естественно. O'sha yoqadi, HD reskanimi, o'sha tekinida YouTube'da ko'radi-da. Зачем смотреть кинотеатрга borib yurish? Anaqa shu yana Sabr aka ham kim kelsa aytadi iqtisodiy tomonga qarabdi. Masalan, 5 yil oldinmi studentlik paytim, men ham shu reskadan boshqadan, Uzmovidan kino ko'rardim-da, reklama chiqsa ham. Chunki pulim yetmasdi studentlik sotib olishga, boshqaga qimmat edi. Hozir masalan, o'zbekcha bir 4 ta platforma bor, Netflix ham bor, Kinopoisk ham bor-da. U masalan, shunga qarasa kerak odamdi. Qandaydir pul topish darajasi oshsa kim pul to'lab ko'rish kerak. Yashash darajasi yaxshi. Masalan, reklama ko'rgisi kelmaydi-da yoki sifati pastroq yoki subtitri bo'lmasa, ko'rim kelmaydi. Chunki reskada bo'lmasligi mumkin-da. Shunday. Lekin Netflix'da o'zidan ko'rsam, tushuna bilaman. Nechta xil tilda dublyaj ham bor, subtitri ham bor i kachestvenno.
Ya shunda sifat ko'rgisi kelib, baribir kinoteatrga borasizmi yo'q kino ko'rib? Boraman. Ko'ramiz. Bari qancha borsangiz, bilet bir 50 ming, 80 ming. Lekin kinoniki arzon lekin. Popcorn olasiz, tam suv olasiz i kimdir uylangan bo'lsa, 50 tam dugonasi bo'lsa-da, dvoynoy уже. 200 ming, 300 ming yo'qotib kelasiz. Ну, кино кириб ko'rasiz. То есть, o'sha зарубежнийге кирасиз, по-любому. Дэдпулма, nimadir da. Men aslida Shamolanga kirdim oxirgi marta, Lavushkaga. Ha, Lavushka men bormadim. Piraskis ham chiqmabdi hali bilan. Ikkina pochta chiqqan. Ikkina pochta. Qaysi platforma? Top olmadim. Allplay'da var, Allplay'da var. Ну, boraman. Hozir o'shanga qarshi gap gapirib turdingiz, do'st. Shunday. Bu yomon narsa. Ну, sal-sal nima qilib tursa bo'ladi. Bir tinni har qanday foydadan tursa bo'ladi. Ya, men qarang. Ya, men podpiska sotib olganman lekin. O'zbek kino qo'ylsa, kinoteatrga hozir o'zbek kino qo'ylsa, men hozir kreativ bormayman. Men borardim qachon agar men endi qanaqadir qiz bilan munosabat boshlamoqchi bo'lsam, deyu qiz boshqa tillarni bilmasa, men kinoga borishim kerak u bilan, men o'zbek kinoga tushgan bo'lardim. No, tak, bunaqa holatlar ora-orada bo'lib qolishi, ibza doimiy o'sha patok haqida gapiradigan bo'lsak, men hozir tushmagan bo'lardim o'zbek kino bo'lsa. Shu uchun ham hozir mana bunaqa onlayn kinoteatrlarda o'zbek kinoni qilib borgan, menimcha da, ya'ni bu naborot foydaliroq hozir kinoteatrlar haqida o'ylagandan ko'ra. Lekin mana bu urvin ko'tarilib boraveradi-ku. Masalan, salomdagi bir joyda to'xtab qolmaydi hech qachon. Yoki masalan, Sarorakka qilgan, Sarorak qaysi platformadan Vox'da qilganmidilar? Da. Vox yoki boshqa platformalar bitta joyda to'xtab qolmaydi, yildan-yilga o'sib boraveradi va shunaqa moment keladiki, Salom TV'da qilayotgan masalan premyeralar, mana anonslarini odamlar kutib turadi qachondir. Tezroq chiqishini. Salom TV aytadi, kechirasizlar, bu safar biza saytga qo'ymaymiz-da, kinoteatrdan ko'rasizlar deydi. Mana shunda o'sha odamlar borishni boshlashi mumkin kinoteatrda. Biz shunaqa plan qilyapmiz. Hozir hech kim tushmaydi-da, qachondir tushishi mumkin. Serialni kinoteatrda qo'yibmi? Ne serial emas, film qilgan taqdirda ham umuman deyman. Biz shunday qilyapmiz hozir, masalan, to'g'ri aytdingiz, maktab seriali ikkita sezon chiqdi. Endi uchinchisi kinoda chiqadi, nasib. Keyin borish mumkin o'sha odamlar. Ssenariy yozilyapti, kinoteatrlarga qo'ymoqchimiz. Ya hozir ham o'zbekcha kinolar bor, bir nima? Mo'min o'ynagan kino qo'yilatdi yaqinda. Kazyol. Mr. Kazyol o'ynatdi. Keyin Yigitali o'ynagan yana bitta kino. Ikkitami uchta o'zbek kino ko'rdim-da. Har hafta qarayman-da, nima kino chiqibdi ekan. Boraman deyman. O'zbekcha kino lekin bormadingiz. Yo'q, o'zi boshqa tuzuk kino chiqmay qo'ydi. Shu Shyamalan bo'lgani uchun borib ko'rdim. Ha, Shyamalan-da, zo'r, menga ham yoqadi bu. Xuddi mana shunaqa tema-da, menimcha agar buni psixologik yo'q qarasa, odamlar haligacha o'sha tema, ya'ni o'zbek kino, normal kino yo'q degan tematika. Masalan, men ham hozir men siz bilan suhbatlashmasam, Sarvar aka bilan suhbatlashmasam-da yurursam, yurgan bo'lardim-da, to'g'risi. Bu uchun nima uchun men Deadpoolni kinoteatrga boraman? Chunki Kinopoisk hali qo'ymaganda, Kinopoisk aytadi, kinoteatrdan borib ko'r deydi. Darji Kinopoisk aytadi. Men majburman, chunki menga kerak u kino. Ya'ni уже вот онлайн TV-lar orqali уже ko'rsi borish kerak daraja o'sganini, barib qo'qlaysizmi yo'qmi, sekin-sekin ortib boraveradi. Potrebleniya barib, chunki hozir o'zbek tilini qadrini oshiraylik degan nuqtai nazar bilan tipa o'zbek tilini boshqa tilni bilmasdan yasholmaydigan davr emasda, hozir ko'pchilik baribir o'zbek tilida yuribdida, majbur emas boshqa tilni o'rganishga, shunaqa zamondamizda. И xullas, sekin-sekin auditoriya ham kengayib boraveradi. И biladi, Salom TV degan bitta nima bor, instrument bor va u bitta kino olyapti, prem film olyapti. Anonsini yarim yildan beri ko'rayapti, unga qiziq, atrofdagilar shu haqida gapiryapti. И bilyaptiki, u kinoteatrda qo'yilyapti. Demak, men kinoteatrga borishim kerak. Da, yo'q, sekin-sekin shu nuqtaga yetadigan narsa-da. Nasib shunday bo'ladi. Yo'q, misol uchun Salom TV kino opti, kinolarda qo'yapti ekan desa, men hozir ham borib ko'raman, misol uchun kinoteatrga tushib. Ha. To'g'ri, to'g'ri. Bilganingiz uchun. Da, yo'q, to'g'ri. Masalan, massiv bo'ladi, qachonki onlayn orqali podgonyatchi qolsa o'zga odamlar. Da. Ну вот. Yechim bor-da. Kinoga chiqmoqchimiz, o'zi ko'p ideyalar bor, to'g'ri, hamma ideya ham serialga tortmaydi. Sizda konflikt qotdi, bir yaxshi-yaxshi ideyalar bor kinoga. Agar maktab yaxshi tortib ketsa, kinoga ham chiqamiz nasib. Qolganlarni. Maktab lekin rostdan maktab juda maqtay, maktab ko'rmaganman-da. Men ham ko'rmaganman, to'g'ri. Maktab ko'rmaganman. Agar bitta seriyasini ko'rdim, takoy, deb yopdim. Ne, ta молодёжный чисто, ularga qiziq o'sha auditoriya. 2006-yil ukam bemasam ko'rgan lekin. Hamma seriyasini manaqa aktyorlarni ham taniydi. Ularni rosa ko'p taniydi, mash maktabdagi. Men bilasam, qachon seriyasini ko'rdim, bitta seriyasini. Men, короче, Shokir qo'shiq chiqaribdi.
maktab 2 degan. Maktabim meni u qo'shiqda ishsang shunaqa ma'noli qo'shiq bor-ku, san deyapti. Nimaga meni yosh boshimga men o'qishim boruvdim sanda? Sanga o'qishim boruvdim sana oldinga, tipa maktabga. Nima uchun san meni yosh boshimga shuncha tipa bosim qilyapsan? Maktabim meni deyapti-da. Men o'zim maktab davrlarimni eslayapman-da. Demak, bular soundtrackini shunaqa qilgan bo'lsa, film qanaqa chiqqan ekan, emasmi? Ko'rdim, dialoglar, nimalar menga unchalik mos emas-da. No, bolalarning o'rtasida hype, qo'shiqni yorib o'rganda prosta. Student, men degan serialdan ancha yaxshi. Men studentni ko'rdim, sizdan juda bir qo'shiqlar. Ha, serial bor-ku. Krizga qo'shiqlar. Rasmol chiqibdi-da. Student qaysi edi u? Student degan serial olganda bitta. Masalan, eski kino bordi-ku, anaqa Talabalik oltin davrimi degan serial bor. Uf, ancha yaxshi edi. O'sha televizorda ketgan Univer, Univerni copy past bo'lardi-ku. Bunchalik emas, unaqa emas. Вот ular просто yozgan. То есть hech qanaqa qonun qoidaga. Sizga hayotda ham deydi. Nima ham bor? Kimdir ko'rsat, jurnalist degan serial bor edi-ku. Jurnalistikadan вообще asar ham yo'q edi. Ну вот. Umuman men bir marta ayam nima ko'rayapsan, jurnalist serial desa, "Ey" dedim. Vaqt universitet o'qirdim. "Ey" Bizdan universitetda olganmi ekan? Unaqa qanaqadir qarayman, yo'q, bizdan universitet aloqasi ham u milliydami qayerdadir olingan? Jurnalistdan qancha katta auditoriya to'plab olgan? Orada jurnalistikadan asar bo'laverdi. Televizionaga serial yozmoqchi bo'ldik. Просто ular давай заказал, biz nima deb tapir-tupir yozib tashaymiz. E o'shdan opa keldi, qaysi kanal aytmayman, mayli. Ular ham ssenarist. O'zi 4 ta kanal bor yo'q. Lekin ular yozgan serial juda mashhur. I agar opa siz qanaqa serial yozasiz? Hamma prosta shuni musiqa yoqamanda deydi. Ketdi deydi, bir kunda ikkita serial yozib qo'yaman deydi. Voy bala. Finasu bo'ldi, как серьёзно, да deydi. U musiqada qanaqadir so'zlar kelib qolsa ham bosib yuboraveradi orasiga. Ha, bizning stoldagi turgan kitob nimalar shuni erib yo'q bo'lib ketdi-da, как Мстители финал уж. Parchalanib ketadi. Ano jurnalist kino konstruksiyasi birdan yo'q. Jurnalist serialda jurnalistika bilan bog'liq faqat ularning fakulteti nomida. Ya'ni u yerda talaba, i talabadan keyin ham mayli ular ishlayotgan ham qayerda ko'rsatilgan, ish jarayoni, ya'ni jurnalistika yo'q u yerda, u yerda sevgi muhabbat, qaynona kelin. Muxlislar ham bilmasa kerak deb o'ylaganda ular. Yo, to'g'risi, men jurnalist serial deyapti. 200 ta seriya, men aytayapman. Shit deyapman-da, bular so'z erkinligi shunchalik erkinlashib ketdi, men sezmay qoldimmi deyapman-da, sovg'ada yuribdi deyapman-da. Ochib qarayman, qaynona kelin, dugona, kimdir yigitini olib ketib qolgan. Yurda bu ijtimoiy siyosiy mavzu vabshe yo'q-da. Masalan, jurnalist mayli bordi, nimandir yoritdi, nimadir qildi, hayot va kasb bilan bog'liq narsa yo'q-da. Aznachit, talaba matematikaga yoki tam nima deydi, temir yo'llarda o'qiydigan talabani qo'yib qo'ysa, temir yo'lchi deb serial o'rtada. Tayyor-da. Umuman temir yo'lni bitta ham poyezd ko'rmaysiz serial davomida. O'zbek tilini qaysidan boksyordanmi qilsan so'radi-ku. O'zbek tilini bilar ekan-da. Da. O'rgangan majburman dedi, anaqa. Chunki dedi, birorta trenerim ruschani bilmasdi. Atrofimdagi bolalar ham hammasi o'zbek edi. Men u gapirsa tushunmasdim dedi. Majbur o'zbekcha o'rganganman dedi. Jurnalist ko'rganman dedimi? Ha, qaysi serial ko'rgansiz? Shu jurnalistni ko'rganman dedi-da. Da. Ya bu ham bitta bahoda lekin. Men prosta nom bilan idejni nomga Nomga ideyni mamnaqa yondashishiga tushunmayman zangilan. O'zbekcha serial ko'paysa, shu o'zbekcha o'rganganlar ham ko'paydi. Qincha kinolar hammasi yoxud bunaqa. Bir nima ismi yoxud. O'zbekcha tarjiman yomonligidan shunaqa. Da, o'zbekcha tarjimacha nimasi kino nom bitta bo'lsa kerak. O'shada yoxud i bitta varoq nomi ham. Yoxud bitta yana bitta alohida nom aytib qo'yadi. Bir-biriga aloqasi yo'q ekan. Bosib o'qib chiqishchi o'zi bitta kino ko'rishadi. Nimaga yoxud deydi o'zi? Yo'q, filmni ham qanaqadir. Ya ikkita nom qo'yish. Bir narsa yo'q, tushunmayman. Men ham shuni so'ramoqchi edim sizlardan. O'zi bu qiyin, o'zbek tilida rost aytganda, o'zi Toshkent 94 serial nomi rol edi. Rol. Rol uni da, o'zbekchasiga rol bo'lib qoladi-da. I уже не туда, не сюда. Tarjimay, o'zi boy til aslida. Rol degan so'z yo'q o'zbekchada endi. Yo'q, ha, unaqa. Anaqadan. Rol bo'lib qoladi-da. Usurming bora man nimagadir jim qilib qo'ydi deb o'ylagandim. Arsan, rol bo'lib qoladi-ku. Rol da, yumshatish. O'zbekchasi yo'qmi? Fevral deb yoza olmaysiz, fevral, to'g'rimi? O'shaning uchun o'zbekcha aytirishdan. Masalan, o't desa nimani tushunmaysiz-da? O't deyaptimi?
gazonda aytyapti. Yonadigan o'tda aytyapti. U kontekstdan kelib chiqish kerak-da. Hamma tilda bor-ku, ana. Yo'q, o't deb nom qo'ya olmaysiz. O't desa nima deb o'ylaysiz? O't deyapti. Toilet tolda turibsiz. Bu yoqqa o't deyapti. Filmga o't deb nom qo'ya olmaysiz. Mashina aytdi. Da. Ana Instagramda tilchilar prikol qiladi-ku, masalan, turkchani, nemischani deydi. Ana bir xil so'zli jumlalar bo'ladi-ku. Masalan, o'zbekchada ham bo'lsa kerak shunaqa. Qaysir bitta so'z tillarda bir-biriga yaqin so'zlar. O'qiydi, o'qiyapti, o'qiydi, bir narsa 38 xilimi bordi o'zbekchada chiqaruvdi-ku. Masalan, shu o'ta masalan, nechta xil ma'nosi bordi? Masalan, o'tib ketdimi bir narsa deb aytsangiz, tushunmaydi. Ular ham shuna prikol qiladi-ku. Inglizchada mana bu so'z qanaqa bo'ladi deydi. Hammasi bir xil aytiladi. Yomon prikol qilar bir-birini. TikTokda chiqib, nimalarda chiqardi, bir Reelslarda. Da, shu Duolingo o'rganayotganlar yomon prikol qilar bir-birini. Turkchani ayniqsa. Nima deganda bitta prikol bor. Stand-up qilmayapsiz. Stand-up ko'rganman. Oldim o'sha Baqlajon milliy kanalda chiqardi. Ko'rganman. И прикольно bo'lgan. И shu bilan как-то уже zerikdim odam. O'zingizdan. Bu janrda. Men shunchaki men stand-uplarda yaqinda paydo bo'lsangiz kerak deb o'ylayverardim. Tim bo'lsa sahna ochilgandan keyin. Zerikdim deysizmi? Da, именно, ну, bu format как-то menga uncha yoqmadi. Aha. To есть ularni eshitish kuzatish emas, o'zim shu stand-uper bo'lib. Ну, ko'proq harakat yoqardi menga oldin. Shota o'ynash. Наверное, вот. А типа вот. Ay, qo'pol qilib aytganda millionga o'xshagan stilli qanaqadir konsert bo'layotgan bo'lsa, miniatyuralar, mashinaqa baribir yaqinroq ko'proq. A, stand-up baribir statika takoy turib qanaqadir переживание, история айтасыз. Но кулисдан келетди, стендап. Сиздан зор келади, chunki. Seriozli turib tarsilatgan. Stand-upga emas-da. Sig'aytirib, korotki nima qilib? Bizda mana shu tendensiya bor ekan, kinochilar ishsiz qolib ketadi deysan-ku. Show business deng. Bizda show businessda hozir ana shkolasi qayer bo'lyapti, bilasan? Qiziq-ku. Ha. Lekin Rossiyada ham shunday, butun dunyo Rossiyadan kirib kelmagan bizga. Shunday. Mana shu Qiviz nimaga boshlada o'tdi-yo, masalan, nimaga Yevropada ko'rmaymiz? Rossiyada? Rossiyadan kelib qolgan. Yevropa KVN bo'lib. Yevropada bor o'zi, KVN o'zida aslida Rossiyada nima tug'ilgan deydi, o'ylab topilgan o'sha Maslikov o'sha paytda. Amerikada yo'q, ularda unaqa narsa yo'q rostdan. Bu Yevropada ko'p davlatlarda bor. Germaniyada nima? Qiyin shunaqa formatda. Da, shunaqa formatlar o'ynaydigan. Ular topladimi? Topib bor. Unchalik mashhur bo'lmasligi mumkin balki. Ya bizda qanaqadir butun industriya bo'lib ketib qolganda, bizda Rossiyada. Shunday, O'zbekistonda ham. O'sha sababchi ham mashhur. Sotsialniy nima lift bo'lib kelgan sferaga juda qiyinsiz, juda zo'r tarbiyalaydi. KVN-da siz mashinaqa stand-up qazi yozasiz, nomer, videoroliklar tayyorlash kerak. Improvizatsiya kerak bo'ladi. Monolog, improvizatsiya, xabar, вот именно mashu mediada ishlatiladigan instrumentlar yo formatlar KVN-da bor-da. И вот тем более katta jamoa, siz gaplashib yurasiz har doim. Bu juda qiziq bo'lgan bizga. O'zi umrimizdagi любой KVN-dan so'rang, mashu davr menimcha eng baxtli onlari. Hozir mana siz uylangansiz, kreditingiz bor. Evot. Qarang, kreditingiz borda aytmasangiz ham bo'lardi, uylangansiz. Uylanganda o'zi yetardi. Ha, o'sha o'zi yetardi. Da, KVN zo'r shkola baribir bo'lmasa, KVN bo'lmaganda men temir yo'l ishlab yurardim, nayrni. O'zi o'sha ish bor degan maqsadda kirgan o'qishga. Ishi tayin degan maqsad. Yo, o'zi qanday kirgan? U o'zining dardlarini gapirishni boshladi o'sha. Yo, o'zi temir yo'l kolleji ham bor. Men ham shu xato qilganman-da. 7 yil. Stipendiya beradi deyishganmi sizga? Stipendiya beradi deyishgan. Kirgan yilim yopilib ketdi. O'zbek, ha, yopilib ketgan. Men kirgandan keyin bermayman. Eslolmasiz, bu Twitterga siz javob yozdingizmi bitta tweetiga-da? Timurulda o'qiganman degandan keyin, короче, nima, battar nima dedi? Bekor qilgan gap. Adashmasam shunaqa degan. Kimdir nimadir bo'lganda javob berganmi Timurul haqida? Mani prova ham bor, mashinistga topshirganman. 2 hafta dublyorski. Yuras ichkarida haydab ta. Aka, temir bilan ururadi-ku, nima qiladi o'shalar? Ular nima tekshiradi? Buksa degan narsa bor, kolesniy parada, o'tta botlar bo'shasa, shtong degan. Ovoz boshqacha chiqadi, o'shani. Yo'q, qarang, tovushi nima deydi? Qanaqa tovushidan kelib chiqib bilib oladi. Ha, da. Shunaqa.
То есть сиз шу қызықмады шу информация. Йо, тазаур қой, тың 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 қой. Башлаға машина сыпат тазаур қой. Серік қосады. Қазір қыз келсе де метроны ешігін бітті ашатты. Йо, бүгін. Бітті жүріп. Яна оқиға қатқан, үзір бітті адам қалып кетті. Маш адам мен қалып кетті. Маш адам қайтып. Яна кетті, яна қатқан, е, мен бұл сингілім қалып кетті. Да, вот. Кевин болып, ну, өмірде яки қайсыдыр мағынада жолды ham topib bergan. Ана самолетта ұшушсың. Қайерде ishlamasligingiz kerakligini bilgansiz da. Да, я өзі институт. Оля. Сізге о просто оша нима дейді? Қанақадыр яна вақт өзіңіз қыдырышыз, білішіңіз үшін да. Мен мысалы viloyatda bo'lsam, bu yoqqa kelib olib o'ylab olishim uchun 4 yil. Maktab bitirib kimdir aytmasa kerak, konkretni mana yuridiskga kiraman, yurist bo'laman. Hech kim bilmaydi-ku, hamma avsar to'rmiz bo'ladi yoshida. Nima hayotda nima qilish kerak? Ana abituriyentlarchi hali universitetga dokument topshirishdan turib, o'sha universitet logotipini qo'yib yuboradi endi Telegramga. Student 2024 inshaalloh yozib qo'yadi. Med yo'nalishga kirganlar сразу doktor bo'lib qoladi. DR bo'lib qoladi. DR. Bizga yuridikka сразу kirib, kelajakda katta parahor bo'laman. To'g'risi. Oldindan aytilgan. Oldindan уже biz tarbiya ko'ryapsizmi yoshlarda qanaqa? Shuni kiramanda tarstar soqqana qilaman. Hovli qilaman, mashina olaman. Nimadir o'rganish, nima qilish yo'q. Aytaman, Telegram pulini joyga qo'yib qo'yish kerak-ku. Да. Пора bilan kirgan bo'ladi. Shunday, shunday. Bilmaydiki, yurist oyligi 3 million ta. Yurist qanaqa bo'lmaydi? Ну, может там. 6 million. Bu qaysidir nimada ishlasin. Nimadir ish bo'lganda u yuristgacha bormaydi, ungacha уже hal qilinadi degoy. Oldinda. Qo'l qo'ydi bu. U prosa qo'l qo'yish. Yo, yuristga hozircha men bitta yurist mana shu dardimni tirnayaslarda, oborib keldi bor. O'zi chiqqandir-da, xususiy yo'q, qaysidir. Proyekt hamma tasdiqlab bo'lgan, qo'l qo'yish kerak. Qo'l qo'ymaydi-da. Nimaga aytsak, nimaga sen qilishing kerak buni? Nima unikalnosti bor deydi. Keyin tushuntirib bersam tushunmaydi. Yo'q, yana shu savol so'raydi. Nima unikalnosti bor deydi. Boshqaga olgan, boshqaga videongni menga olib kelayotgandirsan deydi. Qanaqa boshqaga olgan videomni sizga olib boraman. O'ylab gapirasizmi? Ne, baribir yuridikni bitirgandan keyin qancha bir u yerda ham yiliga 2000 ta, 3000 ta chiqsa kerak bitiruvchi. Hammasiga ish yo'qdir. Qonun himoyachilari. И baribir bitirganingiz bilan tanishingiz bilan kiras qayqadir, chunki hech kimga kerak emas zelenoy odam. O'sha siz aytgan yaxshi oylikgacha tajriba oshirish kerak 3-4 yil ishlab. Boshqa masalan temir yo'lchidan ko'ra yuristga ish topilar ekan aniq. Chunki aniq sfera. Men naborot aytgan bo'lardim, temir yo'lchiga topiladi. Yurist deysiz-ku, yurist advokat ham bo'ladi, prokuraturaga ham ishlaydi, MIBga ham kiraveradi, любой tashkilotga yurist bo'lib kiraveradi. Ko'p. Da, hozir mayli, mana ishlar ko'p, lekin temir yo'lda, kстати, o'zlari ish topib beradi. Ishsiz qolib ketmaydi. Qanaqa ishligi ham bor da, keyin. Не, то да. Но ish mi ish? Ish mi ish, да. Ну, mayli. Yetdinglar. Temir yo'lchilar. Nima de? Tanqid qilishni yo'q. Platformaning auditoriyasi bo'yicha qanaqa statistikalarni bilasizmi? Не, statistika to'g'risi bilmayman. Bu уже marketing rahbariyatda. Men o'sha vot aytgandek sotildi, sotilmadi, yaxshi sotilyaptimi, shuni bilaman. Ha, tipa xulosa itok bilasiz. Siz ssenariy yozganingizga, rol o'ynaganingizga pul olasiz, to'g'rimi? Yo'q, ssenariy faqat yozganimga. Rolga chunki men byudjetni bilib turib yana pul so'rasam, bu sal nito bo'lardi. O'zi daromad nimadan ssenariy yozganmi? Siz shtatda ishlaymiz-ku. Ha, ssenariy yozganingiz uchun oylik to'lasiz. Da, prosta ssenariy yozamizmi, kino ko'ramizmi, bu ham ish. FIFA o'ynab turamiz. Yaxshi. Shunda. Shunaqa. Da, ilhom bormi, yo'qmi, o'tiraman. Ilhom yo'q deymiz, bu ham ish. To'g'risi. Baytim nima uchun sizga stand-up yoqmayotgan? Da, majon yolqi bo'lib qoldi. Stand-upga yozish kerak, chiqish kerak, aloqa qilish kerak. Odamlar oldiga chiqib, nimadir gapir. Shu yaqinda demak, shu futbol haqida kino chiqadi, to'g'rimi? Xudo xolasa. Уже u ssenariy jarayonda. Ha, jarayonda уже bir 70-80% bor. Men bugun уже hamcha Salon TV'ga registratsiya qilib ko'raman. Registratsiya qil, yaxshi. Bizda admin serial chiqadi, сразу mana yaqinda.
Admin? Admin nomi. Mashinist bo'yicha. Ha, plastik kartadan pul ichadiganlar haqida. Faqat men tayyomda kino olasiz ekan. Siz bankda ishlaysizmi nima? Bankerlar bilan ko'p ishlaydi. Iqtisodiy. Bankovskiy sferada ismida ishlayman. Ha, yaxshi. Ну вот, может, yoqadiga umiddamiz. Informatsiya kerak bo'lsa so'rsangiz bo'lardi. Kistaji da. Problem уже olingan-da u. Qattingiz yerparoq. Do'st, demak, siz ko'proq xato kamchiligini topishingiz mumkin. Ha, kidan ko'r. Ne, masalan, Toshkent 94 da ham aytmadim, kamchiligi ham bor edi. Ha, u естественно, otda ko'p, otda ham baribir. Men ko'rishga ulgurmadim-da. Ko'rmoqchi edim. Ya, u masalan, yomonlashim uchun Toshkent 94 o'xshagan sal alternativa ham bo'lish kerak-da u. Hokim bilan ham aytdi, sarvarga chiqib nimaga tanqid qilmadinglar, gapirmadinglar. Xo'p, kamchiligi ko'p, masalan, ekspert bo'lmasangiz ham bilsangiz bo'ladigan kamchiliklar bo'ladi-ku. Yo'q, xo'p, mayli, alternativa yo'q. Nimasini yomonlaysan, uni shuncha narsa qilyapti ham katta gap. O'sha boshqa aytdi-ku, olinishning o'zi fantastika. Mana, vot, hokim bilan okey, tam xato emas edi. Men prosta masalan ovqatlanib bo'lgandan keyin ham bitta o'tirishda to'liq hammasini ko'rganman-da. Tipa yoqqan-da. Qiziqtirib olgan keyingisiga. Sarvar aka uni qiyam uchun ko'rmaganman-da. Prosta yoqqan. Qiziqmoqchi. Yo'q, interesni bo'lish kerak, в первую очередь. Всё, sizda какой-то динамикасы bor-da, shu yoqqan-da menga. Ikki soat bo'ldi. Nima degan u? Ikki soat gaplashimiz. Ha, zo'r-ku, yomonmi? Yo'q, yomon emas. Menimcha tugatsak ham bo'ladi bugunga. Yana agar so'rasa, agar tema bo'lsa, yangi serial chiqsa, yangi serial haqida podkast qilsak chaqiramiz. Da. Nasib bo'lsa, может yangi proyekt qilarmiz, show qilsak. Kim turasiz? Ujasik tema. Ujasik tema bo'lib turibmiz, ha, u nasib qilamiz. Biz o'ynab beramiz. Nasib qilamiz. O'tda, da, u ham qimmat chunki yaxshi grimer olish kerak, o'tgan kostyumer. Chort rolni o'zim o'ynab berishim mumkin esa shu. Vez grim demoqchimiz. Shu, aytamiz. Rahmat kelgan uchun. Sizlarga katta rahmat. Sizlarga chaqirdik. Chaqirganlar uchun. Shu, agar har doim gap, like bosish, podpiska bosish. Bizni YouTube'da bepul. Podpiska bosish nima qilish shart emas. Kartani kiritish kerak emas, tasdiqlash kodini yozish kerak emas. Prosta bosish kerak, like bo'ldi. YouTube jon, iltimos bizni tinoy banni olib tashlagin. Qiynalib ketdik. Bandamisizlar? Yo'q, qilib qoldim deng. Nima chaqirasizlar bo'lmasa? Bandning chiqsa chiqadi deb to'g'ridan. Chiqsa, bandni olib tashlanglar. O'zbekcha tushunadimi YouTubechilar? Siz esa tushunadi. Inglizcha qanaqa bo'ladi? Ban deb noto'g'ri ishlatdim deb so'zdi. Reaksiyalar. Ya, bandan. Shuncha o'tirib ban kanalga gaplashdi. Ya, bandan. Ikki Bu sonimiz diskda chiqadi deng-da. Disk deganlarga aytdim. Ya, salom tuyiga sotamiz. Yo, nima rekomendatsiyaga chiqarishdan to'xtatib qo'ydi, shuni aytayapman. No, nima Instagramda nima qilamiz uni? Chiqamiz, nasib qilamiz. Har hafta chiqaramiz. Vale. Vale, yaxshi bo'ldi. Rahmat. Sizga rahmat. Ha. Prosta gen reaksiyasini ko'rib nima qildi? YouTube bangi. Boshida aytganimizni aytib ketardilar, gaplashib o'tiramiz.